birinchi marta 1 million dollar obrot etgan vaqtimizda sofrada tashkil berib berganmiz. First millionda berganman, nishab. Ya'ni super kuch degan narsa bor-da. Bizani kompaniyani statusini ko'tarib bergan. 60 odam bo'lib borgan bo'lsa, 4 odam universitetni bitirgan. Sen zo'rangdan qalding degan narsa bor. Yilina 35-40 million dollar yaqin obrot etamiz, oyna 3 million dollardan ziyod. Bizda kompaniyada o'rtacha oylik 1000 dollardan bilan, endi kimdir 4000-5000 dollar topadi. Boy oiladan bo'lmaymiz. Dadam shu usta bo'lib bizani bakkan. Scholarshipni yo'qotgan vaqtimda o'zimni topganman. Komanda ishdagi eng asosiy narsa komandani ruhlantirib bilish. O'yin demaydi, bozorda bo'lgan hamma narsa akka xolding to'ldirib tashlaymiz. 1 minut vaqtim ziyoga ketmas edi meni. Opam bilan, uydagilar bilan telefonda shuni gaplashar edim. Gaplashib o'lmay yig'lab berar edim. Bu vaziyatda faqat o'zim chiqqanim kerak edi. "No" desang aytaman, xudoyim, qaytib yomon ishlatimman deyapman. O'zim telefon olsam, telefon olinglar. O'zim navdir olsam, MacBookmi, olinglar. Siz uchun har doim mut ishlaydigan odam bo'lishi kerak. Ya'ni mut ham siz uchun ishlab biladi bu odam. Bir dona moliyamni o'zi hech kim. Yaxshi komandada rahbar kimniki bilinmayishi kerak-da. Qaysi rahbar buni o'zi? Qaysi buni egasi dabarish kerak. Shuning uchun hammani DP olib chiqacakman-da. 4-sinfgacha ana shu o'zlarimizning qishloq maktabida o'qiganman. Uydagilar ko'p e'tibor berib boshladilar. Shu bolamizni o'qitamiz, bizdan ham ilmli inson chiqsin deb ukamlar haligacha ko'rsatadi. Sen og'ang shunday bo'lgan. Men boshdan podderishga aytib beringlar, umuman keyin hech narsani bildirmayman sizlarga ham. O'zimning kamchiliklar ichida o'sgan bolamiz yosh vaqtda. 1 so'm pul so'ramayman uydan. Student sifatida. Mana studentlar ko'rib turgan bo'lishi mumkin. Mutlaqli zarb bilan yera ursangiz, shuncha yuqoriga ketadi-da u. Biz Allohning ko'rsatdi. Tahorat degan narsani men Koreyada o'rganganman. Tahorat nol. 2 joyda jo'ram ikkimiz yotganmiz. Tarakallar bosib ketgan. Ana shunday joyda yunganmiz. Ya xamirat aradik, ustidan tuxum chaqib, duxub yedik aradik. Chunki boshqa yeydigan narsa yo'q edi. Odamda fokus bo'lishi kerak. Samarqandda 1 oy yurdim. Andijonda 2 oy yurdim. 3 oy uyda yurmay, boshqa yerda yurib, hech vaqtsiz qaytib kelib bilmasam. Bankka ishga kirib bolam. Bir jentra olib beramiz, shu bankda qasim cholur yeyib, bankda yursang bo'ldi deganlar. Opama yaxshi ko'raman, dadama yaxshi ko'raman sizni deb aytishda Koreyada o'rganganman. 1 yil Fransiyada o'qiyman deyapman. 100%, E+, top 1% odam minnattirib bilgan universitetda. Shu vaqtda hayotimni boqib 100% tizimlashtirib tashlaganman. Birinchi 1000 dollar ishlab topiladigan pul. Birinchi 10 ming dollar komanda bilan topiladigan pul. Birinchi 100 ming dollar ishlamay topiladigan pul. Google kompaniyasida sharoiti zo'rligidan xodimlar o'zlari xohlagan holda ofisda yashab ishlaydi ekan. Xorazmda ham shunday sharoitdagi kompaniyani tasavvur eta olasizmi? O'z xodimlarini Google'dagidek sharoit yaratib berishga qat'iy bel bog'lagan tadbirkor Asadbek Qurbonboyev Nishab Xorazmdagi eng yirik biznesmenlardan birini aylandi. Bugungi ko'rsatuv aynan shu inson haqida bo'ladi. Logistika bu bir nuqtadan ikkinchi nuqtaga qandaydir mahsulotni jarohatlanmagan holatda va u vaqtida olib borib berish o'zi. Ya'ni bu vaqtida olib borib berishning ichine juda ko'p narsalar kiradi. Uning ichida to'g'ri yuk olish, driverni nazorat qilib turish, ya'ni haydovchini. Umuman yukni nazorat qilib turish, masalan, har xil yuk bo'lishi mumkin va shu olib borayotgan davomida trak buzilib qolishi mumkin. Men bu logistika aslida yuk olish bilan, masalan, dispetcherni yoki qandaydir bir u yerdagi komandaning ish tomon bo'lmaydi. Komandaning ish tomon bo'ladi, qachonki o'sha yuk manzili borib mijozdan pul olingandan so'ng. Ana shunda 50% ishimiz tamom bo'ladi. Yana 50% yukni olib borib berdik. Boyagi mijoz, customer hech qanday jalb etmaymi? Hammasi normalmi? Broker tomonidan biza pozitivmi, ya'ni negativ, masalan, sal kecha qilib boramisak negativ beradi. Bular yaxshi emas ekan, foydalanmanglar bular servisidan. Yoki siz yaxshi olib boramisangiz zo'r ekan bular degan narsalar bo'ladi va undan keyin yana qayta aloqada, yana qayta sizga yuk berishi bor, yana qayta ular bilan ishlashingiz bor. Mana shu hamma jarayonni muammosiz ravishda olib borish bu logistika deb aytiladi. Ishni boshlaganimdan 1 yildan keyin tushunib yetganman, nov ish boshlaganimni. 3,5 yil bo'ldi ishni boshlaganimizda, 1 yil umuman tushunmayapman nov ish etganimizni. Hiç muammo Az değil. Her gün minimum iş var abi. Sakın. Men o'zi asli Qo'shko'pirni Obod degan joydanman. Kumbozor degan joy bor. Ana shu Kumbozorning yonida bizning uyimiz. Shundan chiqqanmiz. Bir 10 yil bo'ldi Urganchga kelganimizda. 2 og'am, 2 akam bor. Men eng oxirgi farzandman. Dadam quruvchi, opam oddiy uyda shunday bo'lgan. Boy oiladan bo'lmaymiz. Dadam shu usta bo'lib bizani boqqan, kavlatgan. Katta og'am dadamning ishini davom ettirgan. Shu qurilish bo'yicha ketgan. Dadam Qozog'da, Rossiyada shundan ishlagan. Hozir og'am shu Rossiyada shuni
dadamning ishini davom ettirdi. Katta og'am, kichkina og'am men qurilish sohasida shu dadamning shogirdi. Hozir u bedek qurishlarimizda qaraydi. Kichkina og'am komandasi bor, shular bilan birga shuni ish etadi. Endi men dimam 0 vaqtda katta bo'lmayman. Salgina pul, masalan, men katta bo'lgan vaqtda shu mashina olishlar boshlangan edi. O'qish jarayoni bizning oilada mendan boshqa hech kim o'qimagan. Ko'ri shu dadam, opam uydagilanmasa shu kichkina bolamizni ilmli inson qilamiz deb menga investitsiya etib, meni ko'p nima qilganlar. 4-sinfgacha ana shu o'zlarimizning qishloq maktabida o'qiganman. 4-sinfdan 9-sinfgacha Qo'shko'pirda maktab internatda o'qiganman. Shu yerda qolib yotarlayin. Keyin 9-sinfdan akademik litseyga topshirganman bu yerda. Keyin Koreyaga ketganman shu yerdan. O'zim maktabga borganimdan uydagilar ko'p e'tibor berib boshladilar. Shu bolamizni o'qitamiz, bizdan ham ilmli inson chiqsin deb yaxshi e'tibor berib, qo'llab-quvvatlaganlar. Shu o'qituvchi opam bilan ham dim yaxshi bo'lgan. Ya'ni birgalikda yaxshi inson bo'lsin, ilmli inson bo'lsin deb yosh vaqtimda o'qituvchimdan ham yaxshi ko'rib, ham qo'rqar edim. Qanday ma'noda? Masalan, uyda televizor ko'rib yoki endi yosh bola bo'lgandan keyin televizor ko'rasiz-ku, o'ynasangiz keladi. O'ynasam, opam, "Seni ustozing kameradan ko'rib o'tiribdi seni hozir shu o'ynab o'tirganingni" deb meni qo'rqitar edi opam. Ya'ni shu ko'rishgan vaqtlarimda ustozim, opam, men dursam, "Ko'rib turibmisiz kameradan" deb aytar edi. Kamera, shu yerda kamera bo'lsa kerak deb o'ylar edim men. Shunda yursam, shu meni ko'rib turibdi deb o'ylar edim. Men yosh vaqtimda qo'rqib keyin o'ynab yurgan bo'lsam, birov yodimga solib bersa, borib darim dars tanlab o'tirar edim. Ustozim ko'rib turibdi, men ishidan ko'rib turibdi deb o'ylar edim. Ana shunday birinchi o'qituvchim menga shu ilmni zo'r narsani bergan, ta'minini berganmi? Ana shu daftarni tutib aylanib yurganim hech yodimdan chiqmaydi. Bolam bo'lsa, men ham shunday turib, o'qituvchisi bilan gaplashib, shunday turaman, ta'limga shunday qiziqtiraman deb o'zimga aytganman keyin. Men beri 2025-yil oktyabr oyida Brand Face bo'lib, bir martalik ishtirishni videoga tushish uchun qilganman. Shundan keyin marketing bo'limida постоянный Brand Face lavozimida ishlaganman. Oktyabr, noyabr, dekabr oylarida. Dekabr oyida Asadbek akaning o'zlari bilan tanishganmiz, o'tirib suhbat etganmiz. Shu vaqtlari Asadbek aka menga o'zlarini boshqa bizneslaridan chiqishni, marketingda ko'proq ishlashni, ya'ni boshqa marketingdagi lavozimlarni taklif etganlar. Shundan keyin men to'liq faqatgina umumiy jamoasida, ya'ni kompaniyasida ishlashni boshlaganman. Boshqa vaqtlarida Brand Face, ssenarist bo'lib ishlagan vaqtlarim bo'lgan, to fevral oyinacha. Urusda o'qiganman 4 yil, faqat universitetga borib kelganman. Keyin oxirgi yili o'zim ingliz tilida tayyorlanib yurganman, shu abituriyent vaqtimdan. Keyin oxir shu 4-kursni o'tib yaxshi tayyorlanganman. Bilmadim shu ichine girganman ingliz tilini. IELTS topshirganman, 6 olganman. Keyin yana bir oydan keyin qayta topshirganman, 7 olib chiqqanman. Keyin o'zi miyam ozg'in ochilishgan, shu uni endi ishlatish kerak, ham o'qish bita geldi. Og'am telefoni. Uyda yotibman, turdimmi, saat 6da Ibera borasan, Asadbekda ham bola bor. Gaplashib qo'ydim, logistika aytadilar. Men keldim, 6:00 kelganman, pastga tushganman. 6:00 dan soat 3gacha o'tirganman. 9 soat kutganman intervyuni. Hazatib o'tirganman-da. Keyin Asadbekning o'zi, "Keldingizmi? Yo'q, intervyu etamiz." Soat 3da intervyu bo'lgan. Gaplashib, "Ne savol beryapman? Dam olishlik bo'ladi bu yerda" deyapti. Endi men ofitsialni yeragan отпускni so'raganman, "Отпуск bo'ladimi?" deyapman. Keyin qaraganman, "O'zi maqsadingiz nima?" deyapti. "Siz pul topajakmisiz yo dam olajakmisiz?" deyapti. Keyin "Yo'q, men pul topajakman" desam, "Bo'ldi unda" deb intervyumiz tamom bo'lgan. Keyin qolganman, shu ketganman. Hozir ko'pchilik intervyudan keyin ketadi uyga. Men ketmayapman. Shu yerda qolib, ish tamom bo'lgandan keyin uyga borib, o'sha ertangdan boshlangan. O'zbekda kelishim qiziq bo'lgan. Ya'ni universitetda o'qib yurgan vaqtim Instagram ko'rib o'tirganimda vakansiya chiqqan. Ya'ni SMM menejerlik lavozimidan ishga taklif qilamiz. O'zimni zaifyam qoldirganman. Menda 2 xil tanlov bo'lgan. Ingliz tilidan bilaman. SMM marketingdan ham xabarim bor. Kelganimda o'zi SMM uchun kelganman. Lekin suhbat davomida meni dispetcherlik yoki brokerlik uchun suhbat etgan. Keyin suhbatdan keyin aytganman, "Men marketingga kelganman." 2 marta suhbat bo'lgan. Suhbatdan o'tdik, keyin testov rejimda SMM menejer sifatida ish boshladim. 6-7 oy SMM menejer lavozimida ishladim, kontentlarni qildik. Ozmi ko'pmi, yanimizdan keyin o'zgarishlar etdik dedi. Keyin 8 oylardan keyin men marketing menejer lavozimida 2025-yilning boshida ish faoliyatimni boshladim dedi. Boshda Qo'shko'pir dedim, keyin Urganchga kelganman. Urganchga kelgandan keyin bu yerda уже ingliz tilini olqin tushunib boshlaganman. Bergandan keyin men ingliz tili, Amerika degan chetda o'qish degan narsalar eshitib boshlagan quloqimga. Zo'r eshitilgan. Cho'tta hayot boshqacha ekan-ku. Endi biz qishloq bolasi bo'lgandan keyin oddiy shunday
nima deydi, zakash, o'shani qamishlar ichida o'sgan bolamiz yosh vaqtda. Mollarimiz bo'lar edi, tovuqlarimiz bo'lar edi. Shuning ichida o'sgan bolamiz, shahar kesam, sal hayot boshqacha. Shu yon atrofim zo'r bolalar bo'lgan. Kamronbek degan jo'ram bo'lgan. Shu shaharning bolasi, u ingliz tilini shu vaqt yosh vaqtimdan o'qib yurganman. Ingliz tilida yaxshi gaplaradi, qiziqtirib qo'ygan meni. Maqsadlarini eshitib ko'rsam, chetga ketaman, katta odam bo'laman, katta tadbirkor, biznesmen bo'laman degan fikrlar. O'qitayapman. Yaqin, yangi jo'ra bilan gaplashib keyin jo'ra bo'lganmiz. Birga podkurslarga borib, birga tayyorlanib, birga Amerikaga ketamiz, Amerikada o'qiymiz degan planlayotganmiz. Keyin u yerda ingliz tilini o'rganib, IELTS olib, Amerikaga topshirsak bo'lamiz. Grant ololmaymiz. Birga jo'ram bilan o'tirib, bir hafta IELTS olgandan keyin har kuni universitetlar ro'yxatini tuzib chiqaradik. Kim grant ko'p bersa, shuni topshiramiz deymiz. Ko'p grant ololmaymiz. Budjet degan narsa bo'lgan. Amerika universitetlari qimmatdan. Eng zo'r grant olsangiz ham kamida bir $20,000, $30,000 to'lashingiz kerak. Boshqa takliflar chiqib boshlaymiz. Koreyada topshirsang, sen masalan 50% scholarship olib bilasan. Ketsangiz, qolganini shu yerda ishlab to'laymiz degan plan bo'lgan bizda. Bu ham Amerikanskiy universitet, Solbridge degan, Solbridge International School of Business. Biznes bo'yicha konkret, biznes boshqaruv. Universitet faqat shunga moslangan. Boshqa yo'nalish yo'q, faqat biznes yo'nalishi. Mana shu universitetda topshirganmiz, men 50%, jo'ram 75% scholarship olgan. Chunki uni IELTS balandroq edi. Uydagilar telefon urganman, shunday scholarship oldim, IELTSim buncha chiqdi deganda uydagilar so'nmaydi. Chunki jo'ramniki baland bo'lgan-da. Sen jo'rangdan qolding degan narsa bo'lgan. Nov universitet topshirganim, nishab yurganim, nishab ketganim o'zi uydagilar umuman bilmaydi. O'zim bilan o'zim harakat etib, men endi qandaydir ma'noda sal pastroq urovenda uydagilar ishonchini aql olmadim degan narsa bo'lgan menda. Uydagilar ishonchini aql olmadim, uydagilar mendan balandroq natija kutib turadi. Endi men shuni aqlashim kerak deb, ana shu vaqtda shu kontraktimdan qandaydir qismini to'latib, yonimdan $1,500-2,000 pul olib ketganman. Og'ammandan hali qaytaraman bu pulni deyman. Qaytaraman deganmandan ketganman keyin. Bu vaqtlarimda ko'rib o'zim harakat etar edim-da, uydagilar ham ishonmas edi menga. Koreyaga borganmiz, o'qishga borganmiz. Birinchi zo'r wow effekt bo'lgan. Chunki universitetimiz bir 12 etaj, ichida basseynlari, o'zini zallari, siz birinchi kurs, ikkinchi kurs degan narsa yo'q edi. Siz 4-kurs bilan ham birga o'qib berasiz, ikkinchi kurs bilan ham birga o'qib berasiz. Shu jihatda o'qish dim qiyin edi. Ya'ni, masalan siz birinchi yil girdingiz, 4-kursni bolasi ham bor. Yoki siz ikkinchi kursda 4-kursni bolasi bor degan nima degani? O'sha ko'nikib bo'lgan, nishab o'qishni biladi. Men shu vaqtgacha masalan dars tayyorlagan bo'lsam, nishab o'qishni bilmayapmanmi? Nishab dars tayyorlashni bilmayapman. Ya'ni o'rganish degan narsa bor. Ya'ni o'rganishni o'zini birinchi o'rganish kerak, nishab o'rganish kerak degan narsa bor. Men nishab o'rganishni universitetda o'rganganman. U yerdagi odam o'sha sizdan ko'p biladi-da. Men bu yerda ko'p bilganim uchun birinchi o'rinni olganman, ikkinchi o'rinni olganman. U yerda ko'p bilishni o'zi yetmaydi. Scholarship oldingiz degani butun umr shunda shu scholarship bilan o'qiysan degani emas. Masalan biza 60 odam bo'lib borgan bo'lsak, shu bir nada 60 odam bo'lib borgan bo'lsak, bir 4 odam universitetni bitirgan. Qolgan bolalar hammasi yiqilib yo boshqa universitetga o'tib ketgan, yo qaytib kelganlar. Shundan ikkisi Xorazmladi. Men bilan jo'ram. Biz ikkimiz bitirganmiz universitetni. Qolganlar yo boshqa universitetga o'tib ketgan, yo nelegal bo'lib ketgan. Mana shunday bo'lgan. GPA'im tushib ketib, scholarshipni yo'qotgan vaqtimda o'zimni topganman. Shunday moment bo'ldi, komandadan kimdirlar ketdi, shu bizning katta bolalar ketdi. Andijonlik bratlarimiz. Uyda drivelarni qarash kerak edi. Shu bilan men tayyormiz dedi, odan yo'q deyish yomon ko'ramiz. Keyin ishlab ketdim shuni. Asadbek shu o'tirgan yerda meni yonimda qizlardi u vaqtda. Qizlar ishni tushuntiradi. Men dispetcherlik etib o'tiribman, lekin yonimda qizlar shu buxgalteriya etib o'tiribdi. Ular o'rayotganini eshitib, men o'zim etib boshladim u ishni, o'zim drayvlarimni, o'zim buxgalteriyachilik etib boshladim azozdan. Keyin qarasam bir qiz uyatda ketdi, yana biri uyatda, yana ketgan. Shu bilan men o'tdim yere. O'zimdek qiziqishlarni ko'rdim, men bir ketgan ishlarimni ko'rsatdim shu yerda, imlatsak bo'lmaydi shu takliflarimni. Shundan accounting o'tib ketdim. Shu vaqtda ko'p gapishganman. Qani Asadbek deydilar, ammo men sen bilan kelishmayapman hech narsani deydilar. Nima oddiy buxgalter. Desa yo'q dedim. Sen men bilan gaplash, men xalataman deb shu hamkorlarimizdan mehrini qozonganman shu vaqt. Drivelarni tutib turish degan narsa bor, chunki 10 drive ishlasang, unisi 10 xil xarakter. Постоянный traktor yuradi, u asabiy, u odam bilan muomala qilish kerak, u bilan hisoblashish kerak. Umringizda ko'rmagan odamdan pul olasiz. Sizdan qarz, shuni oladim.
Vamdum qiziq bo'lgan. Gechdan shu kompaniya egasini topib bilmadim. Biz gechda ishlaymiz-ku, O'zbekistonda uylangan. Gechda 12 soat ishlab, obedgacha qoladim. Bu degani o'sha 18-19 soat men ofisda o'tirib, gündüzdan shu bizning vaqt bilan gündüzi u odamni topib, unga telefon atib, aka, shuni ishlab bor, endi masala bo'lib turibdi deb yozib oladim qog'ozga. Bir 20-25 tane task yozib olib, keyin shu bo'yicha ishladim. Va shu odamning arkasından ben polniy kompaniya owneri pozitsiyasini o'tib oldim. Ya'ni men o'rgandim, necha kompaniyani boshqarish mumkin. Shuni deb keyin shu narsa meni menejerlikka olib chiqdi. Forward bo'ladi. Top bak-ku, top. Nitsaqli zarb bilan yera ursangiz, shuncha yuqoriga ketadi-da u. Men shu zarb bilan tushganman-da, hamma narsa qo'shilgan-da, hamma narsa qo'shilgan. Ana shundan keyin o'zimni topganman, Allohni donib boshlaganman. Krugim shunday bo'lgan, o'zi Allohni ko'rsatdi. Tahorat degan narsani men Koreyada o'rganganman. Tahorat navliqini. Sura navliqini. Endi 2-kurs bo'ldik-ku. Men Koreyaga ingliz tili bilan borganman. Koreyada universitetning ichida zo'r ingliz tilini bilsangiz, hamma ishingiz bitadi. Ko'chaga chiqasiz-ku. Biz endi ishlashimiz ham kerak. Uydan pul so'ramayman, kontraktni ham to'lash kerak. Yeb icharingiz ham bor, kvartira, bu giyim olishingiz bor. Keyin bizda 3 oy o'qish, 2 oy dam olish beradi universitet. 3 oy o'qiysiz, 2 oy dam olasiz. Yana 3 oy o'qiysiz, yana 2 oy dam olasiz. Shu 2 oyda ishga ketganmiz keyin biz. Bu arbeit degan narsa bo'laradi dedi. Arbeit. Bu degani günlük ishlar. Az bizda mesela ko'pirami neradir chiqib o'tirsa, günlük ketadi-ku. Bu yerda samushil deb aytiladi. Konkretni bir ofisli narsa, bir xona. Shu yerga hamma borib o'tiradi. Shu yerdan, ya'ni san bu yerni boshlig'i sen ishga ket deb kunda ishga yerib beradi. Biz Jo'ram bilan borib, yankida o'tirar edik. 2 joyda Jo'ram ikkimiz yotganmiz. Tarakanlar bosib ketgan. Tarakanxona bor. Biz tozalaganimizdan shu yerda hamma kiyimlarimiz ham, döşekimiz ham hammasi 2 joy. Real nice tur. 2. Bu ham 2 da. Sen diklasang tellangiz deyadi. Shunday joylar bo'lgan, bu yerda uysiz odamlar yashar edi. Biz endi boshqa shahardan borganimizdan keyin kvartira qimmat deb, shuni o'zida durali deb bir danishda shura joylashtirib qo'ygan bizani. Tilni bilmaymiz-ku. Kunda qarab o'tirar edik, shunda qarab o'tirsak, bizani zo'r deb o'ylaydi, ishga yara beradi deb o'ylar edik. Shunda kunda qarab o'tirar edik, qarab qo'yar edik, qarasa darrov dog'ullanib, telefon chiqalamin. Shunda o'tirar edik, yerga bizani yerga, Xudoyim bizani ishga yerga yozdi deb o'tirar edik. Shundan turib 15 kun chiqqanmiz. 15 kun ish bermayman bizlar. Chiqib o'tirib, chunki odam ko'p tamaydi. O'zini kunda chiqadiganlar bor. Kunda chiqadiganlar yaratdan ishga. Ham bir Koreyada bir yomon narsa bor, yomg'ir sezoni bor. Cho'ngmal deb aytiladi. Bir oy to'xtamay yomg'ir yog'adi. To'xtamaydi. Umuman. To'xtamay yog'averadi-da. Yomg'irda ish kam bo'ladi-da. Shuni hisobiga biz shu vaqtda o'rgak qolganmiz, bizani ishga yarmaydi. Biz kunda qayerga ketaverganmiz, yidon narsa topolmay qolganmiz. Jo'ram bilan piyoda yurib, do'konlarga borib tuxum olar edik. Tuxumakka tuxumni bir nerdan duxobka topadik. Kichkina duxobka bo'ladi-ku. Duxobka topadik. Keyin un olar edik. Un olib, yog' olar edik. Shu non atib yeb, non bilan quruq tuxum yeyamiz. Tuxum qaynatib, keyin duxobkaga diqib olmaymiz. Ya'ni xamir atar edik, ustidan tuxum chaqib duxobkaga diqar edik. Shunday narsalarni atib yeyamiz-da. Chunki boshqa yeydigan narsa yo'q edi. Biz kunda chiqib yuribmiz-ku, samshiylar. U yerda o'zbeklar ham bor edi. O'zbeklar ham bor edi. Kunda o'tirganda gaplashar edik. Biz kimsan, nedansan deb shuni guringlar ketaradi. Haksengmiz der edik. Hakseng degani student degani. Haksengmiz desa, hamma hakseng desa natadi. Bunga yordam berish kerak degan narsa bo'lar edi. Hakseng deb shunda gaplashib o'tirardik, daniq qavadilar. Bizdan ishga chiqarmasadik, kunda chiqib ketaradi, ishga burganlar. Bize işe çıkılmaganmiz 15 gün yidon narsamiz ham qolgan. Bir kuni bize piyoda ketganmiz. Bize durgandan do'kon uzoqroq bo'lgan. Kechda qaytganmiz keyin. Qaytsak, eshik ilinmasa damaydi bizning eshik. U liboy odam ochib kiraveradi, ilikmasda. Yo'qotadigan narsamiz ham yo'q-ku. 2lik joy hech narsa yo'q o'zi. Ochsak, eshikni ochdik. Ya chickenlar turibdi. KFC'da nelar bo'ladi-ku? Chicken, kola, chotki uzun turibdi-da. Eshikni ochib yig'lab berganman. Eshikni ochib yig'lab berganman-da. Jo'ram ham kelib ikkimiz yig'laganmiz keyin. Kim etdi bu narsani? Kim keldi deb. Shunday duo etib yotibmiz endi yangi odamning haqqina. Shuni aytgan odamning ishlari yurishga, Xudoyim, dim yaxshi odam ekan, bizlar ham shunday odam bo'lg'aymiz.
yankı nersə bizə yemeyen edik də hələ. Çünki pul yox umuman. Yankı bizə oyladık. İndi fikirəm gəlişə ki, kim etdi bunu deyənlər səni. Yankı Koreys gəldi oxşidı dəb oylağanmız. Dan Koreysin haqqını dua etkənmiz bizə. Ki azanda Samuş ilə çıxqanmız. Geçdə olduq o bu gün. Azanda yenə Samuş ilə çıxqanmız işə. Şu yerdə indi bizə gəpləşədən Özbek əkələ baradı. Gəpləşib otururdik. Eşitsək, düşündüyüm bu oldu axşam. Dəb aytıb bərdikdən bizə düşündüyüm, yaxşı adama çıxdı dəb. Üzü oturğanda əmə yaxşı nərsə haqda gəpləşərədi da. Şundan gəlib çıxıb bizə düşündüyüm bu oldu axşam. Dım heyran qaldıq. Dəb aytıb bərdikdən. Səl qıyımda oturtdu, şunun üçün də bir əki aytıb bərdik ki, ana şu brat bərdi, taşap getib bizlərə, dəb aytdı. Şu brat bilən bir mərtəm gəpləşməyən edik bizə. Lakin şu bizə gündə gəp sözümüzü eşitədəkən nə o? Gündə gəp sözümüzü eşitədəkən, qıynalıb durmamızı bilədəkən, şunu ətirib, şu ballara olsun da zor xərəcət etkəndən, taşak getkəndən. Bu bratını Kaşqadaryadan ədi mənimcə. Birəm gəpləşməyənmiz deyək. Prosta bizən görüb, şunu əkəb taşak getkən. Bizə nə yaşaşımızı bilədi, şu Samışın arkasında. Əkəb taşak haqqına dua qılğanmız. Kontaktlarını alıb, şunun zapisla, yani SMS-də yazıb ağa rəhmət sizə kətdə, dəb nüma qılğanmız. Şundan ki, səl işinin nəsələ köpək işdə başlan. Yani yardan bərib başlarla bizlərə bir yarım işəm çıxıb başladıq. Yaşlıqdan buhalter bolaman, pul işlətişini, pulunu başqarışını yaxşı görəmən lan. Şu nərsə qızıq mənə. Bu şimdi təklif olqan ağam, birini buhalteriyə gilədi, onu oğam bilmədim. Əsəd Bekə təklif qılan, şu buhalterdə oqan. Yanvarda yazğan mı? Oldu, ofisdə gəlində gəldi. Geçdə, oxuşda vaxtlarım bir də, oxuş başlayan vaxtlarıdır, yanvar. Birinci kurs vaxtım, oxuşa gələn mən, bir yerə gələn mən, ofisdə girməkə yürək bərdaş vermə, yəni. Bunda atmosferada gəlib bir şey görməm mən çünki mən. Dumla kolaydı ha yani özüm üçün. Həm danınma, o bir eyləni heç kəs ağam danışım mümkün. Lakin dumla kolay bu özüm üçün. Əsəd Bekə ofisdə məsmə kütüb durun. Keyin gəlingdən ha. Gəlib lənə kütüb oturğan maşıda. Yanvar ayları soğuk, köşədə yürüyəm mən girməkə. Girib otursam boladı şu vaxtı mən belə. Axıra görüşkənimiz şimdi umman pul temasında gəpləşməyəmiz, iş gəpləşkənimiz var. Qorxu baxanman da firmanın. Bu eksport nima qiladigan firma, Amerikadan ishlaydi. O'zi toza buxgalterman, hali firma ishak ko'rmaganman, lekin ishab eksportdan doğrudan eksport firma ochishim mumkin. Men jo'ram aytganman, jo'ra shunday menda taklif o'tiribdi. Va o'zi 20-30 firma, har xil aborotli firmalar ishak ko'rganman. Yo'nalishdagi faoliyati. Bo'ldi, olaver, men o'zim yordam beraman. O'zim ishlayman. Sen al işi verdim. Mesela 100% işe çıktığın yardım veremem de. Jo'ram shunda qo'llab-quvvatlan. Hozircha no mesela olsa birinchi chiqgan chiqaman-da. Tushunmaydi o narsamizda. Buhalteriya sohasında. Şunu nəsə bilən birini alıb iş başlaganmiz. 3-4 ay yürüb, sabatlan yerib, iş həcmi aşıb başlagan. Arbuz, keyin oku mərkəzi sohasından Çelikçetdə oku mərkəzini açıb, ona hazır yürütdürdü. Çok ki zor. Əsasi yakınlaşdıran nəsə oku mərkəzi bizədə. Oku mərkəzini Polniya mərkəzinə özüm cavab vergən mən. Şundan ki yana arbuz qoşulgan. Arbuzdan bir yıl yürütdü degənlər mən yürütkən məsələn, oxşamağa yeri. Tonni full arbuzun nəsələ qarağan mən. Hem arbuza ve yana başka meselelerden. Maliye boş gerek şu boyan kengeşe girgen ben. Öyle duruş degen narsa var. Komanda bilan rivojlanish. Bu yerda talaba javob bermasangiz, kompaniya rivojlanib turibdi. Rivojlanib turgan kompaniyaga necha xodim kerak? Zo'r xodim kerak baribir. Shu narsalarni o'ylab, o'zimni ustimda personal rivojlanishim uchun Satbekani yanında dim ko'p yuraman-da shuning uchun. Hamma narsa o'rganib, özündən. Və yürüsən, görsən, hamma narsa duğun aşağıda aytqanını. Bir gün telefon geldi. Ben brokerci kompaniyada işləyirəm. Yük sorab telefurdular. Söyləşindən bildim məsələn, "Hello, is this load still available?" Dəb söyləsə özü gəp bindən, intonationdan biləsiz, что bular özbeklər. Keyin özbekməsmisiz dedim. Aka özbekmən dedi. Nədə oturursunuz dedim dispetcherlara. Biz Andijonda oturamız dedi. Yaxşı dedim ki, telegramınızı verin dedim. Endi bu amerikanski numardan çıxıb tutdum. Telegramınızı verin dedim. Telegramını aldım, sırası telegramdan kontakt etdim. Mən dedim, şimdi brokerski kompaniyada işləyirəm. Sizə zor təklifim var. Əgər siz dispetcherskini öyrətədən bolsanız, sizə brokerskini öyrətəmiz deyə mən təklif verdim. Yəni brokerski kompaniya açışını, kompaniya yürütüşünü öyrətəmizdə. İndi yəni Jora markayım bu tutmanla özüm bilməyəm lekin. Yəni Jora markayım bu, davay. İşini ona öyrətəlim, bunu bizə öyrənəmiz. Keyin yəni Telegramda əlaqə edib, 2-3 gün əlaqə edib, Samarkandda doğru Joran maşınında getkənmiz. Joran'da Cobalt var idi. Cobaltda yəni Joran bilən getib, barıb ofislərinə, bu ballar yaxşı balladı. Zor, Andijonlar yaxşı kütüb alıb, konkretni, yaxşı gəpləşdik, dogovor etdik. 3-cü müddət işini öyrənincə bemalol bizdən ofisdə gəlib yürəslə, işini öyrətəməm polni dedi. Mən aytdım açıqcasına. Mən əsasən başqaru, özü nədən boladı, nə operasiyalar var, polni, yəni düşünüb asan boldu deyəm mən. Tizimli görüb alışım gərək mən. Nişəb işlə
turibdi bu tizim o'zi. Yanvar oyida 2 dona bola aldırdım. Birisi şu bir dona bola Joranberdi kompaniyasidan, keyin bir bola umuman bu soha notanish, umuman logistika birinchi marta nima qilyapti? Telefonda ishontirib oldirib turmaydiga. Shunday. Bali görmeyen kabalanı umuman. Garantiya berib turman, sen kamida mesela $500, $600 tapasan. İşlesang ham, ishlamasang ham men o'zim beraman sana deyapman. 2 bola keyin. Somkan kitarib. Endi bolalarni men поддержка etishim kerak-ku, чтобы bilib turibman bu yerda yangi bolalar getib qolajak bo'lib turibdi-da. Chunki birisi o'zi ishlab yuradi, shunday ham tayyor ishi bor edi. Birisi hali umuman men tanimaydi. Shu bolalar ishonib kelib turibdi. Keyin eng qimmat kvartirani olganman Andijonda. Chunki xodim bor-ku, komanda har doim rahbarni duq cho'kib turgan bo'lsa, u yerdagi sharoit yomon bo'lsa, u bolalar chidab bilmaydi u narsaga, ishonmay ketib qoladi. O'zi komanda ishdagi eng asosiy narsa komandani ruhlantirib bilish. U yerdagi atmosfera orqali, u yerdagi sharoit orqali, ya'ni sizni zo'rligingizni bilishi kerak-da. Siz agar o'zingiz bir o'ti yo'q odam bo'lsangiz, buni zo'r bolalar sizning yoningizga ishlamaydi. Shuning uchun bolalarning duxini ko'tarib, normal emas, chotki. Eng zo'r kvartirani olib, xolodilnikda o'ynaymaydi, bozorda bor hamma narsa akka xolodilnikda to'ldirib tashlaymiz. Bolalar haz etib bergan. Hali ish yo'q lekin. Shu bolalarni ushatib, ruhiyatini ko'taring, yaxshilab o'rgansizlar deb turibman. Keyin bolalarni shunda dispetcherchilikka, shogirdlikka qo'ydim. 1,5 oy ishni o'rganganmiz. U yerda normal yashadik. Endi u yana qaytadan vaqt bo'ldi bizda. Sal ishni o'rgandik. Shu yerdagi bolalara endi galishib, masalan, bu yerdagi bolalar uncha ko'p pul topmasa $800, $700, eng zo'ri $1000 pul topib turadi-da. Eng zo'ri $500 topadollar boradi. Dim kam beradi-da. Bu yerdagi nima? Aytganman, agar men bilan ketsangizlar, ozuncha so'm pul topib turgan bo'lsak, 2 barobar beraman. Sen ish bo'lami bo'ymi qiziq emas deyman. Chunki men u yerda yurgan vaqtda 2 driver oldim, xizmatini ko'rsatib bermagan. Dim melchiy summadan. Dispetcherning o'zining oyligini qoplamaydi-da. Men aytganman, driverni ko'paytiraman, zo'r pul topasizlar deyman. Shunday garantiya berganman, kamida masalan ozuncha so'm $600 topib tursan, $1200 topasan. $1000 topib tursan, $2000 topasan. Ish bo'lsin bo'lmasin qiziq emas. Shonda yursang bo'ldi deyman. Kvartirangni ham aytib beraman, yem-ichim hamma narsang bor deyman. Yankidagi hamma bola qiziqqanmi? Driverlar ham sal qiziqib boshladi-da bizlarga. Bizda shunday servis bor, shunday zo'r aytib beramiz seni ishingni deb, masalan, sizda kompaniya bor. Men aytib turibman, 2-3 yildan beri ishlab yuribman ish sohada, mutaxassisman. Hozir masalan siz $40,000 pul topib turgan bo'lsangiz, men $50,000 topib beraman sizga. Men bilan ishlasangiz $50,000 pul topasiz. Qo'shimcha $10,000 shuni esa pul topib beraman. Shunday qiziqtirib, nima qilganman-da? Keyin bir 2 driver qo'shilgan, duq kutaninga. O cho'tta o'xshaydi ekan degan narsa. Arqa yo'lim yo'q edi. Nishab bo'lsam o'xshataman deb turdim. Bo'ldi. Samarqandda 1 oy yurdim. Andijonda 2 oy yurdim. 3 oy uyda yurmay, boshqa yerda yurib, hech vaqtsiz qaytib kelib bilmas edim. Uydagilar kunda aytar edi mana, bankka ishga kirib bolam. Bir jenter olib beramiz, shu bankda qo'shimchalar yeyib, bankda yursang bo'ldi deganlar-da. Oxir apa dedi, men unday odam emasman. Men o'zim aytib bilaman hamma narsani. O'zim aytaman, o'zim erishaman hamma narsaga deyapman. Menga iltimos, shans berib turinglar deb chiqib ketganman uydan. Standart degan narsalarni, ofis degan narsani men ko'rib qo'yadim-da. Bularda upakovka degan narsa yo'q edi. Shuncha pul topadilar. Upakovka etib bilmaydilar narsani. Zo'r aytib ko'rsatishni bilmaydilar. Men buni upakovka etaman deyapman. Og'amda do'kon oladi. Men shu do'kon shu. Arendaga og'amman. Oyna $1000 dan beraman, lekin pulni 1 yildan keyin beraman deyapman. Masalan, $1000 dan bo'ladigan bo'lsa, $12,000 yilning oxirida mendan sanab olasiz. Deganman-da, ofisni remont ettirganman og'am. Men zo'r aytgan ishim, yana brokerskiy kompaniyamiz bor edi-ku. Shu broker bolalarni beri arendaga qo'yganman, depasini. Shu depadagi birinchi etajda broker bolalar arendada o'tirardi, Zo'ramni kompaniyasi. Pastda kichkina bir xonada uni o'zimga qoldirganman. Sanaqa hamma yeri, mana shu kichkina xona bo'lsa bo'ldi deyman. Ya'ni siz birov bilan 40 ming gaplashishingiz uchun yoningizda mutaxassis bo'lishi kerak-da. Men o'zim mutaxassis emasman, shu yonimda mutaxassis olganman. Birinchi bir bola olib kelganman. Buni ham akkalash qiyin bo'lgan. O'yindagilar yonina borib, ishontirib, shunday yersangiz bo'ladi. Kichkina bo'ladi-da-ku. Haligacha ishlaydi lekin shunda. Uje menejer bo'lib kutanlib, o'zini kompaniyalari bor, 30-35 trakli kompaniyadan menejer. Lekin u bola ishni o'rgatganman. Men 1 oy, 2 oy yurdim-ku ular bilan. Yana ishda o'tirib ishlab o'tiribmiz. O'zi 4 dona kompyuter bor bo'lmasa. Shu vaqtda zo'r bo'lib ko'ringan-da. Devorlar, televizorlarni osib, o'shani tiribni, ledlarni yoqib. O'zimda kompyuter yo'q. O'zim notebookda o'tiraman. Men Andijondagi yangi bolalar bor edi-ku. U bolalarni dogovor bilan kelganman. Masalan, 3 oy yoki 4 oy ishida ishlaysan, senda ishunchalik fiks bor. Mana 4 oyning ichida sen, masalan, har kim 2 bola tayyorlab berib ketishi kerak degan shartnoma bor edi bizda. Ya'ni u bolalar kelib o'tiradi, o'zini ishini aytadi, men yanına 2 bola qo'yib qo'yishim kerak arkasına. Shular men nimadan pul topaman deyapman. Ana shu bolalarni qimmat ishlatardim-ku. Masalan, 4 oydan keyin ketadi, men 4 oydan keyin pul topaman deyapman. Ya'ni bu o'rgatib turgan bolalarga sal arzonroq foiz beraman. Shundan qolgan foizdan o'zim ishni tashkillashtirganim uchun shundan qandaydir men foiz olaman, qandaydir foizni o'rgatgan bolalarga beraman. Unga o'rgatish bepul. Men bepul aytganman u narsa. Ya'ni keladi, mutaxassisni aytgan qo'yibman, ishni o'rganadi, ishchida shu yerda pul topadi. Ya'ni men tez ko'p bola tayyorlab qolishim
kerak degan narsa bor edi. Ana shu yerda biz marketing ishlab qara, aynan logistika degan mini narsa, sen pul topsang bo'ladi. Zo'r joyda o'tirib ishlaysan, offer bilan chiqib, bolalarni shu ofisga akkalib, yangilar arkasına qo'yib, urgatib, shu yerda mana shundan bosim orqali shu komandasidan 4 bola akkaldik, urgandilar. Bu 4 bola arkasına yana 4 bola, u 8 bola arkasına yana 8 bola qo'yib, shunday kompaniya kengayib ketdi. Biza katta ishni davom ettiribmiz-ku, katta ketdik. Bu yana sig'may boshladik. Shu jo'ramdan endi rizochilikda biza brokerskiy kompaniya ochdik baribir. 2 dona brokerskiy kompaniya bir joyda bo'lishi mumkin emas. Atmosferaga ta'sir etadi deb kelishlikdan jo'rama boshqa ofisga, bu yerda bizani bolalar qolib Kechki soat 4 Asadbek aka bir taklif bilan yozib turibdilar. Mana shogirdlik dasturi loyihami sotuv menejeri kerak. Siz shu hozir ishlab barib bilasizmi? Siz tortib bilasiz, men bilaman. Hamma narsani kelishamiz dedilar. Bu shundan keyin men o'zim bilan o'zim sotuvga kirib qolman. Shuning menda sotuvda umuman bilim yo'q. Yashasani bilmayman. Men faqat 2 yillik stajyeriga bo'lgan brain face bo'laman. Tem более o'zim yo'nalishim fizika matematika va yashasa bilmayman. Shundan to fevraldan boshlab men umumiyda shogirdlik dasturi bo'yicha sotuv menejeri bo'lib ishlashni boshladim. Boshdagi oylada menda sotuv menejeri bo'lib ishlash baribir o'qitib bo'lmagani uchun qiyin geçti. Lekin shu vaqt ichida umumiydagi hamma to'liq yordam berdilar. Sunnadan tortib Asadbek aka, bu yerdagi boshqa kengash a'zolari hammasi bilmaganlarni o'rgatib keldilar. Yo'ldan to meni shu $1000 chiqishimga sababchi bo'lgan odam, men bungacha bilmasadim, hatto o'zimni yo'nalishimdan tashqari lavozimda $1000 topish qiyin oylikda deb o'ylar edim. Lekin menga to'liq hammasini tushuntirdilar. Hozircha arimmen tushuntiradilar, shogirdimsiz, bir dona qiz bor shogirdimsiz deb aytadilar menga. Ko'p asablarga ketadi men uni tan olaman. Lekin shunga yarasha Xudoga shukr, loyiha menejeri bo'lsam, rezultatim ham shunga yarasha o'sib kelayotir. Bu ofisda qizlar ishlashi, kechki seminarga keladigan bo'lsak, men o'zi ish smenan azonga 10 dan boshlanadi, ya'ni 100% qizlar uchun ishonchli, xavfsiz muhit deb aytib bilaman. Sababi meni komandam shu vaqtgacha faqat o'g'il boladan tashkil topgan bo'lgan, hatto marketingga kelganimdan beri ham. Lekin shu vaqtgacha men hech kimdan hech yomon munosabat yoki hurmatsizlik ko'rmayapman. Hamma bir-birini hurmat etadi, chegarasini biladi. Tem bo'lib bergan vaqtim ingliz tili bilmayapman, lekin bu yerda yaxshiroq rivojlanish uchun men ingliz tili bilishingiz kerak karyera uchun. Asadbek aka bilan uni planlarni tuzib ko'rganmiz va uni shu vaqt yanda bilsangiz yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayman. Aytdim-ku, bir jonli yere urilganman scholarship yo'qotgan vaqtimda deb. Shu vaqtda hayotimni boku 100% tizimlashtirib tashlaganman. 1 minut vaqtim ziyoga ketmasaydi meni. Men hozir bu badqartlikdan chiqib olishimni yagona yo'li vaqtimni to'g'ri sarflashim, ham ishlashim kerak, ham o'qishim kerak. Boshqalar kur o'qib turibdi, Xitoylar bor, yara beradi o'qishda. Kalla ko'tarmay o'qiydilar-da, dumjonli. Umuman yara beradi. Ingliz tilisi ham zo'r, o'qisham, boshqa uning ishi yo'q, kur o'qiydi ular. Shular bilan men bellashishim kerak edi. Bellashishim kerak. Undan yagona yo'li men 1 minut vaqtimdan ziyoga ketirmay o'qishim kerak deganlar bo'lgan. Opam bilan, uydagilar bilan telefonda shunday gaplashar edim. Gaplashib olmay yig'lab berar edim. Qiynalganimdan shu aytasim kelib turibdi, aytib bo'lmaydi. Chunki qisinsa, baribir u ota-ona hech etolmaydi-da siz uchun. U vaziyatda faqat o'zim chiqishim kerak edi. Bo'ldi, aytib bo'lmaydi. Shunda har safar telefonda gaplashaman, yig'lar edim. Har safar duomda aytar edim, Xudoyim men shu vaziyatda o'zing olib chiq, o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat, o'sha scholarshipimni qaytarib oling, 100% qiling. Nima desang aytaman, Xudoyim, qaytib yomon ishlatimman deyapman. Uyushimdan chiqib ketsam bo'ldi deyapman-da. Opamdan aytadi, "Opa, 100% ayting, meni duo qiling, harakat etib turibman, meni duo qiling" deb opamdan har safar duo olar edim. Men opam bilan dadamni yaxshi ko'raman deb aytolmayman. Opamga yaxshi ko'raman, dadamni yaxshi ko'raman sizni deb aytishni Koreyada o'rganganman. Opam kasal bo'lib qolgan. Sahr kasal bo'lib qolgan. 3-kurs vaqtim 100% scholarshipga erishdim. Baholar chiqdi. Shunday ochganmandan yig'lab berganman. 100% E+, top 1% odam minnattirib bilgan universitetda. Top 1%. Bu degani dum kuchlisi degani, dum kam odamning ichine kirasiz degani. 100% aytganman, ochib turib yig'lab berganman. Ishdan kelib ochganman o'zi. Ishga chiqib kelib, yonimda agar bu ming qolsa kontraktimni to'layman degan bir 3-4 ming dollar pulim ham bor edi. Yo'q, pulim ham yonimga qoldi. Buni ko'rib, yana so'naman, ham pulim bor, ham 100% bo'ldi deb turibman. To'g'ri 2 rakat namoz o'qib berganman. Shukr namozi. Xudoyim rahmat deyapman. Yig'lab berganman, opam telefon urganman, uyda hamma yig'lar. Opam yig'lab bergan. Bolam malades deb ana shu vaqtdan menga tan berishni boshladilar ekan uydagilar. Shunday fikr boshlangan, endi men ham
Kelesem bo'ladi. Hali bir ham O'zbekistonga qaytmadim, ketganimdan bana. Shu vaqtlarda koronavirus ham bo'lib qoldi. Karantin bo'lib ko'chaga chiqish mumkin emas, ishning davrlar bo'lib qoldi. Uydagilar qo'rqib boshladi. Apam kasaladi, endi men qaytib bolamni ko'ralimman degan narsa boshlandi. Og'amga telefon urganman. Og'am endi shu vaqtda yaxshi toparadi-ku. Og'am aytgan, apam qiziq turibdi, qayt uyga yana degan. Nishab bo'lsam, apam kasal, bir narsadan dokument do'g'irladan dedi. Bo'ldi, ishonda o'qiysan endi. Og'am telefon urib aytib turibdi men. Qaraya qo'rqinchli bo'lgan-a. İşim yok, sel hayat qiyin bo'lib boshlan. Ya scholarship ham yo'qolgan-ku, qaytish ham yoqib turibdi-da, vaziyat to'g'ri kelib turibdi, qaytib berasim kelib turibdi-da. G'urur yo'l qo'yma. Borib turib nov ishataman endi men. Shuncha yil o'qidim, endi novdir ishlatishim kerak edi. Men prosta qaytib bilinman deb turibman-da. Og'am aytganman, og'a yo'q bo'ldi, bosaman. Oxirgacha olib boraman. Nov bo'lsa bo'lsin deyman. Agar umr yetgan bo'lsa, bu yandami aytib bo'lmaydi deyman. Tavakkal etaman, bosaman deyman. Og'am bo'ldi, ukasan, malades, o'zing bilasan deyman. Yandagi bolalar qalamiz dedi. O'zim ham keyin bo'ldi qalaman. Nov bo'lsa bo'lsin deyman, qalamman. Keyin shu hayotim zo'r o'tib ketib, scholarship olib, endi Fransiyaga ketaman degan vaqtimda apam aytgan, "Bolam, hech novun kerakmidi? Qo'y, hamma narsangni yenglashtir, uyga qayt, men o'zim pensiyamdan boqamansan" degan. Meni yonimda yur bolam, iltimos. Bo'ldi, boshqa ish desang kerakmidi? Chunki men 4-sinfda uydan chiqib ketdim-ku. Shundan keyin opam bilan dadam yonida bo'lmayman. Umuman, opam aytgan, "Bo'ldi, birga yashali, bir seni diydoringni ko'rali, sen ham bizlar bilan bir yashab qol" degan-da. Ishiga dum qattiq ta'sir etganman. Men endi Amerikaga ketaman, ishim bo'ladi, sizdan keyin Amerika oldiraman, jo'nataman, jonlanib ketaman, hammasi zo'r bo'ladi deb kunda so'ntirib yuradim. Ota-onamga qarshi chiqib bilinman-ku. Hamma planlarimdan kechdim. Men boshqatdan plan tuzaman deyman, shu vaqtda plan tuzganman. O'zbekistonga qaytib, nishab, shundan kam bo'lmagan pul topsam bo'ladi degan savol berganman o'zimga. İzlensem, Joramlar logistikada ishlab yuradi, Amerika bilan ishlaydi, yaxshi pul toparadi. Bir marta eshitganman, yangi Joram aytgan, foydam degan $8,000 chiqqan degan. $8,000 eshitib jilib o'qaman, chunki men Koreyada yurib, bu pulni topib bo'lmasadim-da. O'zbekistonda yurib $8,000 pul topib bo'laman, ey deb, miya olmay qolgan, miya 3 qolgan. Keyin shu ishni aytaman deyapman. Ish faoliyatim asosan ikki xil bozor uchun ishlaymiz. Amerika va O'zbekiston bozori uchun. Amerikada driverlarimiz uchun servislarni targ'ib etamiz. Amerika bozori. Endi O'zbekiston uchun esa shu logistika sohasida, aynan Xorazmda ingliz tilini biladigan 18 yoshdan katta yoshlar uchun logistika sohasini targ'ib qilamiz. Ikki bozor uchun ish faoliyatimizni olib boramiz asosan. Marketingda chun kerak narsalarni ko'p beradilar. Logistika ham shu boshqa bizneslar o'xshagan biznes. Ya'ni servisimizni va bizda bor narsalarni targ'ib etishimiz kerak. Shu orqali biz o'zlarimiz mijozlarni topamiz. Amerikada yurgan truck driverlarini yaxshi servis bilan tanishtirib, kompaniyamizga olib kelib, servis ko'rsatishimiz uchun marketing biz olib boramiz. Ikkinchisi esa O'zbekistonda aytganimdek, kompaniyani kengaytirish uchun, kompaniyaning kuchini ko'rsatib, Xorazmda shunday katta Amerikada trucking sohasida ishlab turgan katta kompaniya bor ekanligini ko'rsatib turish. Aynan hozir Amerika bozori uchun aytib o'tgan servislarimizni targ'ib qilish uchun oyina $5,000 dan $10,000gacha biz reklama xarajatlarini ishlatamiz. Ya'ni har oy bizda $10,000gacha reklama xarajatlari bor va shular orqali bizning servisimizni targ'ib qilib, driverlarni olib keladi. Oyina $10,000 bu degani bir yilda $150,000 reklama xarajat. Hali Xorazmda, O'zbekistonda bunday tracking bo'yicha ishlaydigan kompaniya yo'q. Nafaqat trackingda, boshqa kompaniyalar ham yilini $150,000-$200,000 reklamaning marketing xarajatlarini ajratolmaydi. O'zbekistondagi mashhur odamlar bilan ham ishimiz, aynan tracking bo'yicha yurgandir. Ulardan birisi misol uchun Yusufxon Nurmatov. Ular bilan ish boshlaganmiz, Instagram orqali bizlarga murojaat qilib, servislarni qilib beramiz ularga. Bundan tashqari yana ko'plab odamlar bor. Aynan Instagramda Amerikada yurib turib, auditoriyasi bor bo'lgan. Bunday odamlar bilasiz, telefonni chiqarmaydilar. Ya'ni o'zi shuni ichida yuribdi, tracking biznes va medianing ichida yurgan odam tushunib olsak bo'ladi, kompaniya chiqadi. 2025-yilda marketing menejer lavozimiga tiklandim. Shundan keyin bizning ustoz shogirdchiligimiz avvalgiga yaqinda yaxshilanib va bu mustahkamlanib borgan. Mumiydan tashqari biz 20-30 ga yaqin brendlar bilan ishlaymiz. Shunday. Mumi asosiy bizning proyektimiz bo'lgan. Mumining o'zida alohida bir komanda. Undan tashqari boshqa proyektlar uchun boshqa komanda ishlaymiz. Xorazmdagi brendlar uchun ishlaymiz. Undan tashqari girgan sohamiz va dishimiz chiqqan soha tracking bo'lgani uchun Amerikadagi kompaniyasi bor bo'lgan truck driverlar ham kompaniyalarini Instagramda kontentlarni qilamiz, brending xizmatlarini ham ko'rsatganmiz ularga. Amerika o'zimiz xizmatlarimizni ko'rsatamiz. Aytib o'tganda Amerika bozori bizdan 10-15x qimmat yuradi. Reklama bozorida. Ya'ni reklama ko'p, internetda, ijtimoiy tarmoqlarda, trackingda o'zi ko'pchilik biznesda aytadilar, eng zo'r market u biznes egasi deb aytadilar. Shu gap rost. Misol uchun men dispetcherlardan, brokerlardan bilmagan, yetmagan ma'lumotlarni ko'p hollarda deyarli
har doim Asadbek akam olib kelaman. Ya'ni menda muammo bo'lib tursa, shunday bo'lib turadi. Misol uchun driverlar ish qiziqmi ekan deganimda уже o'tirib bizada debat boshlanadi. O'ylab ko'rdingizmi, bu tarafdan qarab ko'rdingizmi? Agar siz drivermizdan ichib bo'lar edi, sizga qiziq bo'ladimi degan narsalar bilan Asadbek aka bilan uyg'unlashtirib kelamiz. Amerika bozori katta bozor, tracking bozorida pul ko'p. Sizning yo'nalishingiz aynan shu trackingda. Shuni davom ettiring, shuni bosing. Kompaniya bilan rivojlanamiz, o'samiz degan gaplarni ko'p aytadilar. Az değil. Herkes minimum iş var ama bize sakın. Amerikada birinchi marta 1 million dollar obrot etgan vaqtimizda sofrada tashkil berib berganmiz. 1 million dollar, birinchi 1 million dollar qiziq bo'lganda, dim boshqacha bo'lganda, hamma hayron qolgan. Bir danışım geldi. Nomunosabat bilan bunday bo'lib turibdi degan vaqtda, shu obrotimiz 1 million dollardan o'tdi degan hayron qolgan. First million'da bergandan nishab yılına 35-40 milyon dolara yakın obrot etamiz. Ayna 3 milyon dolardan ziyod. Va hozir ishtaha boshqacha endi. Bizda kompaniyada o'rtacha oylik 1000 dollardan baland, endi kimdir 4000-5000 dollar topadi. Masalan, bizda 120 dan ziyod xodim bo'lsa, biz 120 ming dollardan ziyod oylik tarqatamiz har oy. Gap yurganman, Kamoljon Sanozovni o'zi tasavvur etganman-da. Deyapman, ibelarimni svetlayib turishi kerak. İmbeda morojniy, imbeda fast food, o'rtada odamlar o'tiribdi, bolalar o'ynab yuribdi, batutlar. Men bir o'zim aytmayman mana bu. Sherik ko'rsataman degan. Davay esa birga aytamiz degan. Bizning hisob kitob bo'yicha bir 30 ming dollar, 40 ming dollar bilan ishga tushishi kerak bo'lgan loyiha bu. Maksimum 80 ming dollardan ziyod pulimiz ketgan. Ana shu yerni ishga tushirish uchun. No'zini 80 ming dollar ketgan desangiz, ana bu apparatlar bor-ku, freezer apparat, keyin fast food apparatlari 3 pas tokda ishlaydi. Bu yerda 3 pas tok tushmagan ekan. Ben 400 metrdan salba qaqtirib, 400 metrdan 3 pas tok ben zdaniyega. Ana shura polni shitlanatib, stalbalar qaqtirib, shunning desa buzarchilik bo'lgan, stalbalar qaqtirib, yana tok ekkanman. Dum qiyin bo'lgandan boshlanishi. Buni 3 pas tok yo'qligini hamma narsa aytib bo'lgandan keyin bilganman. Men shu yerda men xato etganman. Agar shuni shu vaqtda bilganda aytmas edim. Test rejimda ishlab boshlaganmiz. Ko'p asusheniya bo'lib ketdi, ko'p tok bo'lib ketdi-da. Bir kun tursak, orqa yonib ketgan. Konditsioner qo'ydirganmiz, ne qo'ydi, hamma tok ichida xolodilnik bor, orqa taraf yonib ketgan-da. Sirazi keyin bolalar yenglab, yana halama yonib ketmaydi. Ucho'chik tashlab bergan. Qarayib qolgan-da. Orqa taraf o't chiqqani bilinib turibdi. Sirdirib, yudirib, tozalatib, kraska septirib, hech narsa bo'lmaganini aytganmiz. Darrov. Shu bu yerda kimdir yurib qolmasin. Shunday narsa ayttirib, yo'qotib berganmiz. Shuni yaxshilisini aytdik, shunday bo'ldi, tuzatib qo'ydik. Hammasi normal dedik. Hali boshlanmagan biznes yonib ketsa dim yomondan qo'y. Yaxshilish aytganmiz. Savdo dim zo'r bo'lgan birinchi kuni. Aynan qolganmizdan, birinchi yil hazzab yurtganmiz yerni. Men chunki o'zim haz etganman shu ishdan. Pul uchun aytmayman o'zimni. Bo'lsa zo'r o'tirsa, masalan, shu bolalarniki degan gap uchun vizitka sifatida aytamiz degan narsa bo'lganda vizitka bo'lib turadi. Kimniki bu yer deb ko'zga tashlanib turibdi-ku. Birinchi yil yaxshi bo'lgan, obrotimiz 100 million chiqqan. Unda foyda bir 30-40 million foyda ko'rsa bo'lar edi. Keyin qishga qarab savdo tushib ketgan. Keyin ikkinchi yili bunda mehr bermayapmiz. Fokusni ben bilan shug'ullanganim yaxshi deb boshqa komanda qo'ydim, bu komandam yuritib bilmadi endi. Har xil almashtirib ko'rdik, loyiha yurmadi. Ya'ni u yerda konkretniy, ishim meni hayot momatim, men ishimdan baraka topaman. Ishim meni ishim shu. Didon adam kerak edi endi yurtmaka. Shunday odam kerak edi, shunday odam topilmadi. Shu bilan loyiha fail bo'ldi, hozir yurmaydi. Menda bir xususiyat bor. Yonimdagi bolalarni hammani jonlanishini xohlayman men. Hozir zo'r xodimmi? Shu zo'r xodimni men zo'r rahbar qilasim keladi. Qani, davay. Masalan, moliyachimisan, moliya bo'yicha komanda qil. Davay, men o'zim support etaman, o'zim moliyaviy yordam beraman, komanda qilishga yordam beraman. Tortib ketib bilsang bo'ldi shuni. Deb hammani o'stirish nam bo'lganman. Ichimda hozir ham shundayman o'zi. Kimdir nodar ataman desa, davay qo'llab-quvvatlayman. Ava, shuning niyat bor. Endi marketing komandamizga aytganman, sen shuni o'stirasan, bo'lim rahbarini aytganman, sen shuning narsa aytib beraman, xohlasang. Polniy оборудование, nav kamerami, menday novi kerak bo'lsa hamma narsaga investitsiya etaman. Komanda yig'laymiz, shu bo'yicha ham sen bizlar ham outsource et. Ya'ni o'zlarimizdan komandadan chiqib, bizlar outsource servis et. Boshqalar ham shuni ayttirib aytib, Xorazmda eng zo'r marketing agentligini qil. Men yordam beraman deyapman. Keyin ana shu bilan ishlab boshlangan komandada 25 xodim bo'lib ketdi. 25 xodim marketing agentsiyada. Proyektlar ham bir 12 mi, 14 proyekt bo'lib ketdi.
göze görüngen Axu bar edi. Legenda bar edi, Beyond bar edi gaz hissamız. Toshkentdan 2 gaz hissa bar edi. Arbuzning o'zimiz loyihalar, yoki IT produktlari bar edi. Bozor ancha so'm ishlasa, bizlar ham xuddi shuncha so'm ishlanaveradi. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Amerikadan zakazga kelib, uni puli zo'r bo'ladi. Amerikani puli zo'r. Birdan logo aytib bersangiz $500. Masalan, oddiy. Shundan bu loyiha ham zo'r ketib qotaradi. Keyin menejment cho'lashdi. Mana oldimda bro, shu umumiy guruhda brokerage departamentidan qarayman. Dispetcherlik bor-ku, brokerlik bu. Bo'ldi shu. Hozirda bizada 28 xodim bor. Brokerage departamentining menejeri hisoblanaman. Bu ishga 2023-yilga ham kursdoshlarim bilan birinchi kursda suhbatdan yiqilganman. Bu vaqtda Asadbek aka suhbat qilar edi. Yiqilganimni bilib turib, ya'ni qaytadan borganman. Chunki sababi ingliz tili darajam yaxshi bo'lmadi. Oddiygina nerda yashashligimdan aytib bera olmayman inglizcha. Balkim hayajondandir, balkim ingliz tilim. Hammasi shundan boshlangan. Asadbek aka yana borib, shu o'rgansam bo'laman. Chunki sababi logistika degan narsa 2023-yilda ofislar yo'q o'zi. Ofislar bo'lmadi. Ya'ni o'zi logistika naukini men mumiya kelib bilganman-da. Mening ish bog'liqim 2 haftada ish o'rganganman. Bu rekord bo'lgan shu vaqtda shogirdlarning ichida. Asosan men shu dim ertagalar edim. O'zi transkriptlari bor yodlanadi. Ishda ish o'rganaman. 4 dan azongi 8, 9, 10gacha vaqt ofisda qolgan vaqtlarim ham bo'lar edi. Shundatib 2 haftada ish o'rganganman va broker bo'lib ishga tushganman. Broker bo'lib ishlab turganimda o'sishni xohlaganman va shu Asadbek aka bizada o'zi meni tabiatim introvert bo'lgan. Dim yopiq odam bo'lganman. Lekin brokerlikka kelib, realniy, ya'ni o'zi bo'ladi-ku, damarna tush, kommunikatsiya bo'lib, shuni rivojlantirish, dim sevib qolganman brokerlik. Asosan klient bilan gaplashishdagi nimalar, inglizcha birinchidan. Sababi men ingliz tilini bilmasam va ingliz tilini o'rganib inglizcha gaplatibman. Shu narsaga dim nima bo'lib qolganman, ya'ni qiziqib qolganman. Men shu qiziqi shu vaqtdan, ya'ni to'yim bo'ldi o'tgan yil noyabr. To'ymacha hech qachon ishdan qolmagan ekanman. Bozor kun bo'laman, bayramlar bo'laman, to'y bo'laman, uyimdagilar to'y bergan, boshqa. Qiziqi bir kun ham ishdan qolmaganman-da. Sababi ya'ni muhit, ofis, dim yoqib qolganman. Bilmayman, nima uchun, sababi nima ham o'zim ham bilmayman. Shu har doim o'zimni tortaveradi-da ofis. Asadbek aka bilan gaplashib, men уже brokerman, davay men team leader bo'lay, nishatishim kerak, nishab o'sib bilaman, dim ko'p so'raganman, boshqa aytganman. Shu vaqtda Asadbek aka umumiy guruh HR menejer etib tayinlagan va shu vaqtda HR menejer bo'lib ishlayman. Bizda shunday zo'r imkoniyat bo'lib qolgan, davay o'zlarimiz brokerage komanda etamiz, departament shakllantiramiz. Ikkinchi filialimizni remont etib va shu vaqtda biza brokerage yo'nalishini boshladik. Qiziqi bir xodim bilan men va Nodirbek faqat ikkimiz ishni bilamiz, lekin 10 dona shogird. Hamma yerda hamma sharoit bor, lekin ishlab biladigan odam yo'q. Hozir bizda xudoga shukr 27 dona xodim bor. Ba'zi bir kompaniyalar bilan уже raqobatlashib, ulardan ham asta-sekin o'tib qotirib o'ylayman. O'zi rekord navga qarab bo'ladi. Har oy bozor har xil bo'ladi-da. Bizlar umuman bozor ta'sir etmaydi. Sababi bizda shu 80 ga yaqin driver bo'lgan. Shu biza har doim rekordimizni qiziq o'zlarimizdan boshqa hech kim yangilaganini bilmaymiz. Bozorda har doim har oy tahlil etib boramiz. Va shu rekordni boy 83 ming, 76 ming, 65 ming. Yani shunday rekordlar bilan yangilab, qiziqi u rekordlarni ham o'zlarimiz bolalarimiz yangilaydi. Carhauling dispetchda o'zlarimiz dispetcherlar bilan raqobat etib turibdi. Boshqa kompaniyalar emas. Sababi 83 ming degan grossni, qiziqi 75 mingni, $75,000 grossa boshqa birovlar ishonmagan. Endi o'tgan yil 83 ming qildi. Gross bu bir oyda drivening topadan puli. Broker bo'lib ishlab yurgan vaqtimda kompaniyalar rekordini urgan. Bir yilda ko'p klientning ishini bitirib berish bo'yicha shunday bo'lgan. Chunki men klientlar bilan ko'p nima qilaman, kommunikatsiya qilaman. Men o'zim yoqadi. Qonim ham singib ketgan unda. Hozirda bizani plankamiz уже diklangan. 200 xodim qilish brokerage bo'limida Forward bo'ladi. Men Koreyada o'qiganman dedim-ku. Koreyada o'qigan donishlarim bor edi. Toshkentda 2 gaz hissasi bor edi. Beyond brendi ostida. 2 dona gaz hissa уже yurib turibdi. Men Toshkentda borgan vaqtimda shu yerda qolar edim. Gaplashib, gaz hissa biznes ham zo'rdin tuyuldi-da, ammo keyin bir variant chiqib qoldi. Ardaqivada shunday variant bor, oson bo'ladi. Bölüp tölərə, iminçə pul verəsən, qalanını bölüb tölərsən. Təklif puan. Bolda aldım deyim mən. 20 milyardlıq qaz hissədir. 20 milyardlıq qaz hissə, məsələn bir 10%-ni versən, qalanını bölüb tölərsən deyən.
ne bor edi. Oldim deyapman. 30 ming dollar yana pul tikdik yere. Bir oymi 2 oy minusda bo'ldi, keyin plusga kiraverdi. Ya'ni sezon degan narsa bo'ladi ekan gaslitsada. Men shu vaqtda bildim uni. Men gaslits har doim plusda bo'lsa kerak deb o'ylar edim. Yoki har doim plus etish mumkin deb o'ylar edim. U plus etish ham mumkin emas ekan gaslitsdan. Deb menga aytdilar. Ya'ni bunda sezon bor, qaysidir vaqtda chidab berishing kerak deb aytib turdilar. Men bu yerda yangi Toshkentdagi upravleniya komandaga kelib tashladim. 70-30. Hamma narsa meniki, 30% operation uchun to'layman. Ya'ni foydadan. Hamma rasxodlar chiqarib beriladi. Qolganidan 70% meniki, 30% upravleniya komandanikida. Shunday kelishib ish boshlaganmiz. Ish yaxshi ketdi. 30 ming dollar pul tikdik, lekin bir 1000 dollar ham olmadik. 1 yil yuritdik. Keyin bu loyiha o'zi fail deb bo'lmaydi, lekin nima Aripovning yangi qarori chiqdi. Polniy Ardaxiva Rossiyadagi upravleniya komanda topshirilsin degan narsa chiqdi. Shu bilan keyin meni yangi upravleniya komanda polni hammadan tortib oldi. Shu qatorda bizdan ham ana shunday bo'lib, keyin bu loyihani ham topshirdik. Koreyada eng zo'r men dars bergan narsa men haftada bir kitob o'qiradim. Haftada bir kitob konkretni o'qiradim. Keyin kitob o'qigandan keyin meni gapirishlarim, fikrlashim, ideyalar o'zgarib ketgan. Dur dedim, bu narsa zo'r narsa ekan. Kitob o'qigan odam zo'r odam bo'ladi ekan. Yonimdagi kurugam, yonimdagi danishlarim ham shunday aytsinda, kichkina klub tuzdik biz. Har hafta yig'lanib, shudagi Solbridjdagi studentlar bolalar bilan o'tirib kitob doirasida biznes. Masalan, O'zbekistonga qaysam, men biznes etaman degan shunday miting bo'ladi, biznes lunch deb nomlaradik. Buni ko'ru 10 odamlik narsa edi-ku bu. Tashqi tomondan ham uni bildiradilar, buni katta nada ataladilar. Ozoda Temurova degan bir danishim bor edi, bir qiz. Ana shu buni katta ob'yomda qilish kerak. Davay Telegramda, shu vaqtda Telegram, Instagram to'pa chiqartirgan vaqt edi. Telegramda gruppa ochali, kanal ochali, ana shu yerda har hafta kitob tahlillari bo'lsin va shu guruhga, shu kanalga kitob tahlillarini, xulosalarini yozib borali, o'qigan odamga shu kitobni o'qigandan bo'lsin. Shunday manfaatli loyiha atamiz degan jamiyat uchun mana shu bir ilm degan loyiha atamiz g'oya keldi. Keyin shuni Telegramda yuritishni boshladik. Muvaffaqiyatli bo'lib ketdi bu. Keyin men o'zim bu loyihadan chiqdim. Vaqtim yetmay qoldi. O'zbekistonga kelgandan keyin upravleniyani topshirdim. Hozir ham hali yurib turibdi, lekin o'zim uncha qaramay qo'ydim. Mana shu kompaniya yuritib boshlaganimizdan keyin 2 dona jonli o'sish bo'ldi deb aytadigan bo'lsam, shuni ikkisi ham biznes treningga borganimdan keyin bor. Birinchisi Thomsonda o'qiganman. Thomson mana shu loyiha maktab bog'cha yuritish bo'yicha ta'limda million degan loyiha atgan. Ya'ni ta'lim orqali shunda o'qiyman, nichik biznes ekan, shuni borib ko'ring deganman. Bu undan tashqari men upravleniyani ham yaxshi o'rgatganman. Shunda o'rgangan narsamni bilan ishimga tatbiq etsam ham ishlab ketaverdim. Bu zo'r narsa ekan deyapman. Shundan zo'r narsalar olganmiz. Kompaniyamiz yana birinchi 1 million bo'ldi dedim-ku, 1 million dollar obrot bo'lgan vaqtimda ana shu o'qiganimizdan keyin bo'ldi. Keyingi jiddiy o'sish, jiddiy raqamlar уже Isayevda bor. Bu уже bizlar boshqacha tomondan qarashni, ya'ni 7da fikrlash, biznesga boshqa tomondan yondashuv degan narsalarni o'rgatgan. Ya'ni biznes boshqaruvida aytadigan bo'lsam, ikkidan muhim narsa, lekin Isayevda olingan desa, birinchi fokus degan narsani berganman. Odamda fokus bo'lishi kerak. Buni oddiy bir case bergan. Vazifada hammang qo'lga qog'oz ruchka ol. 1 A, 2, B, 3, S deb 10gacha yozib chiqding. 10 G. Lekin bir son, bir harf yozishingiz kerak. Sekundomer bilan. Sekundomerni bosdim, shuni bitirib yozib chiqdim. 37 sekund vaqt ketdi. Endi ikkinchi vazifa 1dan 10gacha yoz dedi, keyin kur harf bilan yoz dedi. ABCD deb shuni bitirib yoz dedi. Ya'ni men ikkinchi case'ni yozdim, ya'ni 1dan 10gacha kurson, keyin kur harf. Shuni bitirib yozgan vaqtimda 2 barobar kam vaqt ketdi. Men 15 sekunddan 17 sekund yozib qoldim. Shu vaqtda tingatdan lampochkam. Men dedim, shu vaqtgacha o'ta katta xato qilib yurgan ekanman dedim. Fokus bo'linib ketganda, bunga bir, gaslitsa, park, marketing, shunday bo'lib, ko'p fokus bo'linib ketganda, keyin bo'ldi, men bir narsaga fokus qaratamandan, shunda eng zo'ri bo'laman deb, mana shu yerda shu narsani aytdim. Upravleniya bo'yicha shunday bir odamni chiqardi, sahnaga chiqardidan bir kiyim giydi. U kiyimni qo'li yengi bor, arkasi yo'q. Eldi bilan giyasiz, qo'li bir 2 metr. Gizdida arkasini shunday tirib boyladi. Ishonda bir dona so'z yozilgan edi. Tegmadi. Biznesni shunday boshqarishing keraksan. Qo'ling yo'q senda deb turibdi. Sen o'zing olib qo'ya olmaysan bir narsa. Mana shu suvni ishidan ishga olib qo'yishing kerak bo'lsa, olib qo'ya olmaysan, qo'l yo'q senda deb turibdi. Senda faqat miya, ko'z, quloq, og'iz bor senda deb turibdi. Sen shu narsalar bilan eshitish, ko'rish, fikrlash va gapirish orqali qildirishing kerakdir. Men shu narsani tushundimdan keyin, men shu narsani dedim, endi polni o'zgartirib tashlayman. Qo'lim bilan emas, komandam bilan bajaraman. Nega keldim? Ya'ni birinchi $1000 ishlab topiladigan pul. Birinchi $10,000
komanda bilan topiladigan pul. Birinchi $100,000 ishlamayın topiladigan pul. Shu narsani tushundimmi? Bo'ldi endi. Demak, men shu etapga o'tish kerak degan narsa bo'ldi. Biza ana shu Thompsonda o'qiganimizdan keyin bir joyning o'zida ham bog'cha, ham maktab atamiz. Ota-onalarga qulay narsa bo'ladi. Ikki bolasi bo'ladigan bo'lsa, birisini bog'cha, birisini maktabga beraveradi. Bog'chadan chiqib maktabga o'tadi, shu yerda bitirib, zo'radan atib beramiz degan g'oya bilan nima qilganmiz? Komanda eng zo'rlarini akka qo'yamiz, bog'chaga ham ishlaveradi, maktabga ham ishlaveradi. Unikal produkt yo'q hali. Produkt tuzib, bozorga shunday turib chiqaramizmi deymiz. Edison brendi ostida. G'anishara Darital brendi egasi. Shunga aytganman, zdaniya olib borganman, fonni aylanib, hamma ish zo'r degan. Maktab temasidan umuman qiziqmang lekin degan. O'zingizning yo'lingizdan fokus ushlang degan shu vaqt. G'anishara aytgan vaqtincha tushunmayapman-da. Men aytganman, "Men Ortiqxo'jayevning stili yoqadi. Men Ortiqxo'jayevning stilini ketchakman. Qurilishim ham zo'r, bunda logistikamiz ham zo'r, maktabimiz ham, bog'chamiz ham, ishlab chiqarishimiz ham, marketing agentvamiz ham, parkimiz ham shunday bo'lishi kerak bizani." Deb aytganman, G'anishara aytganman, Ortiqxo'jayevning hayotini umuman xavosatimman degan. Luchi dedi, "Men siz o'rningizda bo'lsam dedi, o'zimni sohamda yetardim, sistemani bundan ham kuchaytiradim. Men kunda sport bilan shug'ullanib, kunda piyoda yurib, zalga chiqib, sayohatga borib, ishimni qarab, shuni ustida ishlarim bo'ldi, fokusim bo'lmasa edim. Shu narsa ting aytganda, kur shu narsani o'ylab boshlaman keyin miyada. Ikki filial aytgandan ko'ra, hamma filialni bir joyga kelib, bir joyda upravleniy holding etib, eng kattasi bir joyda upravleniya etganimiz o'zlarimizdan ma'qul ekan, qulay ekan, ha budjetli ekan shu narsa va bu to'g'ri g'oyaligini tushunib yetganman va G'anisharamga aytganman. G'anishara ishni ish etjakman, maktab atmaydigan bo'ldim. O'zimni ishimni jo'nattirib, hamma filialni birlashtirib, hamma xodimni ish o'rakkazakman. Google'nikidan ofis yatirman, uxlaydigan xonalari bor, massajning xonalari bor, tennis o'ynaydigan, ustida gazoni bor, 24/7 oshxona, polni ichida xodimlar dam olib, ovqatlanib, kofe, hamma narsa ichib, jo'natib ishlashi mumkin deganda G'anisharam nice deb bergan. Zo'r degan. Shu fikringizni qo'llab-quvvatlayman. Komanda a'zolarini turganman, o'zimga yondimmi, hammasini yozib beraman. Shu, men aloqadaman endi. Hozir, jangdamiz. Men kontroldasan. Nima yursan? Qanday gap degan, bilmayman gapda. Bekor yurib bo'lmaydi-da. Unda bizning komandada hech kim bekor yurmaydi-da. Nima gap degan vaqtda navodir deb javob berish kerak-da. Endi narsa bo'lib turibdi. Bir narsa bo'ldi, bir narsa bo'layotirdi. Hech gap deb bo'lmaydi-da. Mana shu kunning plani shundan boshlanadi. Birinchi, meni komandamda charchoq degan narsa yo'q. Ko'p ishlashdan emas, ma'nosiz ishlashdan keladi. Ma'nosiz ishlasangiz qariyaverasiz-da. Jiyanimdan bora bir marta ham dam olishga chiqmadim. Hech yere. Bo'lmasa, moliyam hamma narsam yetarli. Dam olishga chiqib bemalol 10-15 kun tizimni men komandam tortadi. Dam olib kelsam bo'ladi. Lekin shu dam olgandan ko'ra ishlash menga ko'proq aura, ko'proq ruhiyat, ko'proq duh beradi. Shu ishlab azetaman-da. Dadam aytadi-da, men dedi, yosh vaqtimda shu karvish o'rib azatganman dedi. Shu ishlab azataradim dedi-da. Siz qilib turgan ishingiz ma'noli bo'lishi kerak. Keyin bir uchchilik odam bo'lishingiz kerak-da. Masalan, men hozir ofisga girsam, nozirlarni o'zgartiraman. Men kirgandan ruhiyat o'zgaradi, ha? Qani, ishab o'tirsan. Deb svetlar o'chib tursa, svetlarni yoqaman, ledlarni, atmosfera berib, muzga qo'yib qo'yinglar deyman. Aura beradi. O'zim yurgan mashinada yursam, bo'lsa muzga eshitib yuraman. Duh baland bo'lishi kerak-da. Duh baland bo'lsa, ishingiz ham men o'xshayveradi, Allohim ham beraveradi. Yana shunday, ya'ni ishingizni yaxshi ko'rishingiz emas, dum yaxshi ko'rishingiz kerak. Joningizni beraverishingiz kerak-da. Shunday ish bo'lishi kerak. Yana men komandamga aytaman, men shu bolalar pul bermasangiz ham ishlaveradi-da. U bilan zo'r gap bu odam. Bu krug dedi, shunday krug pul topganingiz bonus dedi. O'zi pulsiz ham ish berish kerak deydi-da. Ya'ni bu yerdagi maqsadlar, bu yerdagi aura, bu yerdagi imkoniyatlar, pul topmasam o'zi zo'r. O'zi zo'r, prosta zo'r narsa-da. Siz uchun har doim mut ishlaydigan odam bo'lishi kerak. Ya'ni mut ham siz uchun ishlab biladi bu odam. Mana shunday muhit qurish qo'lingizdan kelsa, siz zo'r tadbirkor bo'lasiz. Men bir o'zim hech kim yoki meni bir dona moliyam o'zi hech kim. Uni quradi mana Lego bizda Lego. Kimdir qaysidir bo'lagida, u hammasi bir bo'lganda chiroyli ko'rinish paydo bo'ladi. Rag'batlantirish temasına keladigan bo'lsak, o'zi bu yerda ishlashdan ma'no nima? Ishlashdan ma'no. Navodir erishish, ya'ni ba'zi ehtiyojlarni qondirib qo'yish kerak-da. Shundan keyin odam dumazlab ishlaydi. Ya'ni navodir ishlab yuradi, keyin hazzat uchun ishlab boshlaydi o'zi. Men ham qaysidir etapda navodir deb ishlaganman. Keyin ko'r hazzat uchun ishlayapman men. Ana shunday, hazzat uchun ishlayman hozir. Ishlab hazzataman. Demak, nechasi hazzatadi u? Mashina bo'lsa, uyi bo'lsa, uylansa, qo'lida normal telefon bo'lsa, kiyinishi yaxshi bo'lsa, men shu narsalarni demak, men komandamda bunday muammo bo'lmayishi kerak. Meni ba'zi ehtiyojlarim bor demayishi kerak. Hamma ehtiyojini qondiraman. Keyin kuri oliy maqsad uchun, ya'ni kompaniyaning maqsadi uchun harakat qilamiz degan g'oya ostida ishlayman men har doim. Shuning uchun masalan o'zim kiyinib kelsam, bolalar darrov banadan kiyib kelinglar deyman. Masalan, plan beraman yo boringlardan shundan borib olinglar deyman. Shu narsa aytinglar. O'zim telefon olsam, telefon olinglar. O'zimdan oldirasam, MacBookmi, olinglar. iPadni olinglar. Shuni aytinglar. Deb har doim shunday aytaman. Komanda shuning uchun bizda umumiylik bor-da. Masalan, kimdir bir narsa olsa, bu uniki emas o'zi. Yoki men nima oldirasam, bu meniki emas.
Hammaniki. Masalan, meni narsalarimni, meni mashinamni yoki hamma foydalanishi mumkin. Kimga kerak bo'lsa barib aytib beradi. Yaxshi komandada rahbar kimniki bilinmayishi kerak-da. Ya'ni bu kimniki ekan bu demayish kerak-da. Bu qaysi rahbar buni o'zi? Qaysi buni egasi deb berish kerak. Men shu narsani orzu etaman. Men shu narsani havas etaman. Shuning uchun hammani deb olib chiqacakman-da. Bu masalan, qaysi buni yaxshi pul topadi ekan deb emas. Hammasi yaxshi pul topadi ekan buni degan gapni eshitasim keladi. Duo olgan farzand bilan duo olmagan farzandning farqi bo'ladi. Duo olgan farzandni o'zi bilasiz, bola ota-onasidan duo olgan deb o'zi bilinadi u odam. Ya'ni shu ota-onasini duosini olib yurgan odamning ishi yurishaveradi, o'zi atrof muhit sizdan rozi bo'lsa, katta ehtimol bilan Alloh taolam sizdan rozi degan belgisi bor, bir dona kichkina belgisi. Atrof muhit sizdan norozimi? Demak, Alloh ham norozi degan kichkina bundan belgisi bor-da. Shuning uchun men shunday rozichiliklarga erishish uchun masalan kimgadir pazarga ketsangiz, nima bo'ladi sizdan? Rozi bo'ladi. Xursand bo'ladi. Shuning uchun biz mana shu narsalarga harakat etamiz-da. O'zi bizani bolalar qadriyat jihatdan dim yaxshi bolalar. Ya'ni imni bolalar bo'ladi-ku o'zi. Masalan, kunduzi ishlaydigan bolalar bor, nedadir ishlaydi, bilmadim, o'quv markazida ishlar yoki yana navodir zavodda ishlar. Ular gechta vaqti bor, navodir ish etmagan, ya'ni gechta nerada klubga borish mumkin, ko'chaga yana bir narsa etish mumkin. Bizani bolalar qayta tarbiyali undan deyman. Chunki gechta hech nima bormaydigan bular ofisga keladi. Ofisga keladidan ishni bitiradi. Navodir bir bo'sha silkatmakka vaqt yo'q. Kunduzi buni ish etmakka imkoniyat yo'q o'zi. Tushuntiribmisiz? Navodir bo'lsa gechta bo'ladi-ku, lekin bizda gechta ish. Bu bola ham o'zi qadriyat. Men o'zim u narsani qo'llab-quvvatlamayman. O'zim to'g'ri odam bo'lish kerak deyman. Qadriyat, men ichimdagi atmosfera to'g'ri bo'lgandan keyin ishonchli bolalar emas, yaxshi bolalar, kimgadir yomonlik etmaydi. Atmosfera to'g'ri bo'lgandan keyin bir ikki qizlar ham gap boshlagan. Bizlar ham ishlasak bo'ladimi? Yo, sinab ko'ramiz deyaptilar. Chunki uning tendensiya yo'q edi bozorda. O'zimiz sinab ko'ramiz, necha bir joyda kursida o'tirib pul topasiz ekan, zo'r kasb ekan, bizlar ham ko'rsak bo'ladimi deb, shu bir qizga, ikki qizga, shundan keyin aslan bu narsa rivojlanib ketgan. Limited carlar bor. Limited mashinalar, masalan, one of one. Dunyo bo'ylab cheklangan chiqqan, 70 dona chiqqan. Mana shu 70 dona cheklangan mashinalarni biz olib borishni boshlaymiz. Dilerlar bilan ishlaymiz. Endi kompaniyaning narsa, Gucci, Abrosa kutanib boshladi. Mana shunday narsalarni ship etib boshlaymiz biz. Ishonch ortib boshlanadi. Bir kuni samolyot ship etganmiz. Bunda enclosed bo'ladi, ya'ni backlit trailer ichine girgizib olib borasiz. Bir kuni Tesla'ning yangi modeli chiqqan. Tesla kompaniyasi yangi modeli chiqqan. Biz pikapga borganmiz. Yani pikapda aytib turibdi, driverning mashinani akka qo'ysinlar, o'zi orqaga borib tursin deb turibdi. Bu mashinani ko'rish mumkin emas. Biz o'zimiz yuklab beramiz, mashinani o'raymiz. Umuman mashinani yo'lda ochish mumkin emas. Bekleydi, olib boradi. Yo'lda bizlarga polni update berib turadi. Nera keldi mashina, chiqib o'tiribdi. Lokatsiya berib turadi bizlarga. Olib boradi, yana qo'yadi, orqaga ketib turadi. Biz mashinani chiqarib olamiz. Shunday olib borib bilasanmi dedi. Narxi masalan 2000 mayla shu bir dona mashinaning o'zini masalan $4000 beraman. U yera biza masalan $2000, $1500 ham olib ketar edik. U 2 barobar aytib turibdi-da. 2 barobar. Shu bir mashinaning o'zini shundan beraman. $4000 beraman. $5000 beraman. Yanında umuman mashina olmadi. Shunday vaziyatlar bo'lgan. Shundan yuklanib olib berdik. Masalan, driverlar hayron qolib, bu bolalar kuchli bolalar ekan bular. Shunday yuklanib beradi ekan bular deb driverlar orasidan nima ketgan keyin. Driverning jo'rasi kim? Driver. Yana jo'rasini aytadi, u jo'rasi ham keladi, bolalar zo'r ekan. Shu bolalar bilan ishlashim kerak deb zo'r yuklanib berib turibdi bizlar. Qimmat yuklanib berib turibdi. Ya'ni super kuch degan narsa bor-da. Super kuch teng talant ko'paytirilgan vaziyat, bo'lingan minimum harakat. Ya'ni siz 100 kilometr joyga 2 litr benzin bilan borishni yo'lni aytishingiz kerak. Siz shunning kuchingizdan foydalanishingiz kerak yani. Masalan, hammamiz hozir 7-8 litr sarflayimizdan 100 kilometr boramiz, to'g'rimi? Super kuch degani shu 2 litr benzin bilan 100 kilometrni ham borish mumkin. Ya'ni biz ana shunday yuklanib borib boshlaymiz driverlar. Samolyot, ya'ni limited, one of one, ya'ni birda bir. Bo'ldi, boshqa mashina. Shunday narsalar bizani ya'ni kompaniyani statusini ko'tarib bergan. Hiç muammo Az değil. Her gün minimum iş var abi. Bize saklan. ishni qiyinchiliklardan keladigan bo'lsak, biz endi Amerika bilan ishlaganimizdan keyin biza ishlash turgan o'rnlarning roziligi degan narsa bor-da. Muammo bo'lgan kompaniyada. Bir kompaniya bilan ishlashganmiz, juda mashhur kompaniya edi. Bu kompaniya rahbari YouTube'da kanal ham bor edi. Ana shu kanalda endi u yerda biza muammo etmaymiz shundan. Navodir kompaniya blok bo'lib qolgan, biza sababchi bo'lib qolganmiz u yerda. Ya'ni bizlar ham qo'shilib qolganmiz. Ana shu yerda bizani yomonlab video yozib chiqqan. Ya'ni shu yomon videoda o'zbeklar unday degan videoning ichida bizlar ham ketib qolganmiz ozgina.
bu kompaniya bilan biz ishlashni to'xtatganmiz. Shu yerda bizda ishlaydigan bolalar отдельно chiqib ketib, menga xiyonat etib, shu odam bilan ishlashni boshladilar. Men eng yoqmaydigan narsa, mana shu yerda bizani yomonlab chiqqanida, men uni aytmagan yoki men nodir, masalan, shu yerda kompensatsiya desa, men to'lab berib, buni sindiraman, pul bilan. Yomonlik ko'rganingdagi eng yaxshi reaksiya sen uni boshqalarga qilmasligingman. Men qaytarib video chiqarmadim. Men ham chiqarib bilardim, chunki menda hech qanday ayb yo'qligini men isbotlab, 100% isbotlab berib bilaman. Hozir ham agar shu odam bilan davay, yana yuzma-yuz o'tirib gaplashamiz desa, gaplashib buni sindiraman. Hozir masalan, bizning kompaniyani oboroti na u odam havas etadi kerak bo'lsa, orzu etadi. Qilolmaydi. Bizning Amerikada kompaniyamiz oborotini umuman o'ylolmagan kerak bo'lsa. Shu darajada Xudoga shukr Alloh taolo bizlarga baraka berib, ishimiz rivojlanib ketdi. Shu vaqtda reaksiya etmin, shu vaziyatda to'g'ri ishlatgan ekanman deb o'zimga xulosa chiqarganman. Hozir Amerikada 10 dan ziyod yo'nalishda ishlaymiz biz. Siz Amerikadasiz, driver lisensingiz bor. 0 dan size kompaniya, ya'ni MCC deymiz-ku biz bu yerda MCC achasiz, biznes uchun nima qilish kerak? MCC bo'lishi kerak, yakka tadbirkorlik bo'lishi kerak. Ana shu 0 dan olib chiqib, polni kompaniyalar pul topadigan darajasigacha olib kelib bilamiz. Startup emas, 0 dan kompaniya yuritishda boytiladi bu narsa. Mana shunday narsadan u. Ya'ni biz pul ham narsasini qilib beramiz. Xolos bizlar bilan ishlaydi, xolos boshqalar qilaversin. Biz 0 dan kompaniya ochib beramiz. Yusuf Nurmatov Instagramda qaysidir videomizni ko'rib, shu 0 dan kimdir sizning birov kompaniya ochib bergan, biz so'nganidan video atib bergandan bizlar umuman aytmaymiz. O'zi video atib bergan. Shu video reka chiqib ketdi. Shuning orqasidan 30 ming dollar pul topdi. Ana shu bir videodan 30 ming dollar. Shuni keyin biz qara bu og'riq ekan bu narsa. Buni olib chiqish kerak ekan buni-da. Adden yo'nalashib ishga tushirdik biz. Shu orqali juda ko'p mashhurlar. Siz faqat Yusufxon Nurmatovni taniysiz, lekin trackingdagi o'zini blogerlari bor-da. Trackayda bloger turganlar. Bulardan nechasi bir 10 yaqin mana shunday mashhur insonlar bilan ishimiz. Shundan birisi Yusufxon Nurmatov. Trackingda hech ham pul tushmadi. Qaysidir vaqtda bozor ko'tarilib ketdi. Koronavirus davrida masalan hammam ishlab bilmadi, boradon yuklar ko'p, shu jihatdan bozor ko'tarilib ketdi. Nodini qimmatlashib oladi-ku o'zi. Shuni hisobini bozor joyina qaytdi yana. Keyin buni odamlar bozor tushdi deb o'ylab. Yo'q, aslida u joyina qaytdi. O'zi shunday bo'lishi kerak edi bu narsa. Joyina qaytdi. Shuning uchun hozir hech qanday, ya'ni bu yerda endi aql bilan, liboy biznesda aql bilan ish etgan odam utadi-da. Aqlsiz, bilimsiz bo'lsangiz pul utaverasiz. Bu yerda masalan shu tracking arkasidan hozir masalan $1 million pul topib yurgan odamlar bor. Va shuning arkasidan bankrot bo'lib ketib turgan odamlar ham bor. Ya'ni mana qurilishni misol aytadigan bo'lsa, qurilishning arkasidan zo'r bo'lib ketib turgan odam bor. Va shu qurilishning arkasidan bankrot bo'lib ketib turgan odamlar bor. Bu degani qurilish yomon deganimi? Bo'ldi. Ya'ni bu yerda bilim, sizni komandangiz, sizni energiyangiz, sizni muammoga yondoshingiz, koronavirus davrida endi bolalarni topishdan 2x bo'lgan, lekin asosiy u yerda bolalarni topishdan emas edi. Asosiy bozor zo'r bo'ldi degani bu driverlarni topishdan edi. Chunki u vaqtda shu drag, dorilar yoki hattoki mana shu o'lgan odamlar ham tashallardan traktor o'llarni virusga chalinib kasal bo'lganlarni shu traktor tashalib ular o'ta bundan Amerika davlati pul ayamagan. Necha desa beraverganda shuni bitirishing kerak bo'ldi. Ya'ni u masalan u vaqtda mana koronavirus bor ekan, ish ko'chada bor ekan desa, shu ko'chada o'tish nima bo'lgan-ku? Uning bir qo'rqinchli. Endi trak egasi, siz trak haydovchisiz, o'lib tashlashingizga koronavirusdan o'lganni. Bu odamni rozi etib olib bortirish uchun necha so'm pul berish kerak? Ya'ni eldingizda bir qog'oz ushga tashiydi, xolos so'mdan yoz deydi. Shuning uchun shu vaqtda bozor zo'r bo'lib ketgan. Xalq orasida shuning gapi. Masalan, men aytaman, hozir bizda 250 dan ziyod name bor-da, ya'ni 250 dan ziyod odi bor. Hozir qaysi bolalar odini bilinma, nickname bilan doniman ko'rib. Amerikadagi bizani mijozlar, bizani Amerikada deb o'ylaydi. O'zbekistonda o'tirib aytib o'tiribdi deb o'ylamaydi buni. Biza Amerikadagi odamimiz ular uchun. Ohioda o'tiribmiz biza, Floridada o'tiribmiz, Texasda o'tiribmiz degan donni bor. Gan vaqti so'rab ham beradilar. Necha Floridada ob-havo nechik deb so'rab beradilar. Darrov Google'a kirib, nima bo'lib turibdi deb aytib beradilar. Sizni agar boshqada bo'lsa, siz bilan ishlamaydilar. Chunki sizni boshqada bo'lsangiz, nima deganlar beradi? Men aldab turibdi degan narsa beradi. Meni aldajak, hacketjak meni deganlar. Chunki biz Amerikadagi mijozlarning kredit kartalari bilan ishlaymiz biz. Biz shu yerda o'tirib Amerikadagi odamlarning kartasidan pul charj etamiz. Ya'ni mashinani ko'chirib berganimiz uchun qandaydir miqdorda shu yerda charj qilinadi. Amerika bu ko'p nationni bor-ku, ya'ni ko'p millatli. Sizni masalan talaffuzingizdan biladi-ku deyishingiz mumkin, lekin uning talaffuzlari Amerika o'zidan bor. Shuning uchun biz bular bu yerda o'tiribdi degan nima bo'lmaydi. Raqamlashtirish bilan zo'r ishlaymiz biz. Raqamlashtirish vazirligi bilan. Sherzod Shermatov yana beri tashrif buyurgan. Shu galib zo'r ishlab o'tirsak ekansizlar. Davay kattaytiringlar, o'quv markazi ochinglar, ishni rivojlantiringlar. Bo'lgan vaqtda 30 xodim edik. Hozir 120 miz. Shermatovga duh berib ketgan bizlar. Sen agar ishni niyatidan bo'lsang, men seni qo'llab-quvvatlayman degan. Shermatov shunday duh berib ketgandan keyin
raqamlashtirish vazirligi bilan biz совместный proyekt ishlab boshlamiz. Shu proyektda bir muammo chiqqan. Shahar hokimina chiqib, menda shunday muammo bo'lib turibdi, raqamlashtirish vazirligi bilan shunday muammo chiqdi, ishim bitmay turibdi deb aytganman. Keyin Do'ri Shermatovning kontaktini berganman Telegramda. Bolalar bilan shu yerda kengash mitingda o'tirganmiz. Buxgalterimiz aytgan, shunday muammo bo'lib turibdi, ishimizni bitirmay turibdilar degan. Shermatovga yozganman, chiroylatib, so'rashib, muammo va amaliy yordam berishingizni so'rayman deb chiroylatib yozganman. Ertasi kuni bir reys yergan ofisga. Men ishdan turib qarasam, ofisda o'tiribdilar o'zi. Bir komanda yerganmi? Mana shu muammoni borib o'rganinglar, hal qilib beringlar bola masalasini deb yergan. Keyin shu masalamiz bitib ketgan. Shundan buyon raqamlashtirish vazirligi bilan, IT park bilan nima qilib ishlaymiz va hozir eksport bo'yicha nomer 1 kompaniyamiz. Bu yilning o'zida $1 million yaqin pul kiritganmiz. Shahar hokimi bilan tanishuv, ofisda tashrif bo'lgan. Ana shu tashrifda bizdan qilib o'tirgan ishni ko'rganda hayron qoldim. Shu yerda o'tirib shuni ishlatib bo'ladimi degan. Men ish stolim yonida borgan, u yerda cheklar turadi, amerikanskiy cheklar. Ko'rganda bir $1 million chek bor edi u yerda. $1 million chekni ko'rdi, hayron qoldim. Shu yerda o'tirib, shu podvalda tushib aytdi. Shu podvalda o'tirib, оборот tutmuslar deganmi? Hayron qolib, shundan yaxshi ko'rgandan kontaktini olib, "Nima masalang bo'lsa, uka chiq, bitirib beraman" dedi. O'zi shahar hokimini donidan odam biladi, dim yaxshi odam. Hech qanday meni bir qarindoshchilik nimam yo'q. Prosta ishdan shunday gaplashib, oddiy, dim samimiy odam gaplashib, oddiy bo'lib qolganmiz-da. Nima masala bo'lsa, internet ishlamin qolsa, chiqaman, darrov meni beradi. Yangi filialimizdagi sharoit Google prompt dizayner prompt shunday berilganki, o'sha eshikdan kirgan odam qaytib chiqmasin degan. Sen mana shunday ichanda atmosfera atib berishing kerak, eshikdan kirgan odam qaytib chiqmasin. Biz shu darajada brendingni kuchaytirali. Hozirda masalan, endi maktabda o'qib yurgan odam men ingliz tilini o'rganamanmi, shu yerga ishga kiraman, shu yerda ishlayman degan plan paydo bo'lsin. Biznes mas'alatlashganda bir muammo bo'lsa, 10 filialda 10 muammo bo'ladi. Tushundingizmi? Ya'ni sizni bir xatongiz, bir xato emas o'zi, 10 xato bo'lib keladi. Shuning uchun biz bir joyda katta bo'lishni strategik plan deb o'zlarimizga qo'yganmiz. Biznes maqsadi nima o'zi? Muammoni kamaytirish va maksimal qulaylik yaratish. Shu jihatdan biz mana shunday qarorga kelganmiz. Inson o'zi so'rashdan bilishi kerak-da. So'rashni bilsangiz, Alloh o'zi beradi. Men masalan, mana shu nuqtaga kelamiz, mana shunday bo'ladi, mana shu muddatda deb o'ylamayman. Biz bu nuqtaga kelamiz deb o'ylamaganmiz. Biz o'ylaganimizdan yaxshiroq nuqtadamiz dejak. Hozir endi bundan keyin qaysi nuqtani ko'rib turibmiz? Men ishonaman, Alloh taolo undan ham yaxshi nuqta olib beradi. Bo'ldi, zo'r, rahmat, Abdushi. Молодец, bolalar, rahmat sizlarga.